Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala hayru halki Muhammed ve alihi ve ashabi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Hayrul kelami kelamullah ve hayru hadiyya hadiyya Rabbilillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Sözlerin en iyisi Allah'ın sözü, yolların en iyisi Muhammed Aleyhisselam'ın sözü. Yolları. Bir adam bemor bo'lib, kasal bo'lib, biror bir tabibning oldiga boradigan bo'lsa, tabib uni kasalini ko'radi, diagnoz qiladi, tashxis qiladi va falon-falon kasal ekan deydi, falon-falon dorini yozib beradi. O'sha dorini yozib berib turib aytadiki, shu dori sizga kor qilish uchun mana buncha muddat ichasiz, to'xtovsiz va mana bu narsalardan parhez qilasiz. Ya'ni suvchimay turasiz deydimi, cho'milmay turasiz deydimi? Xullas, ana shu dori sizga foyda qilishligi uchun kerak bo'ladigan shartlarni aytadi. Shu shartlarni bajarsangiz, inekin shu dori sizga kor qiladi. Doktorni talab qilgan shu talabini zo'r qilib uddalasangiz, shunda ham shifo bo'lmasa, inek borib turib, yo tabibni yoqasiz olsangiz yarashadi. Yo agar ana shu tabib sizdan dorini berib turib, talab qilgan shartlarini bajarmasdan turib, cho'milib qo'yib, suv ichib qo'yib shifo topadim deb boradigan bo'lsangiz, ayb o'zingizda bo'ladi. Bu muqaddima edi. Mana Alloh subhanahu va taologa bu yerda hamd sanolar bo'lsin. Mana muborak Ramazon oyiga Alloh taolo o'ldirmasdan yetkizdi. Sahoba ikromlar Ramazon oyini tutib bo'lib ro'zasini Alloh taologa 5 oy 6 oy yig'lar ekan. Parvardigor tutgan ro'zalarimizni qabul qilgin. Qolgan 6 oyini yana yig'lashar ekan. Parvardigor Ramazonga yetmasdan jonimizni olmagan. Alloh taologa hamd sanolar bo'lsin, Ramazonga yetkizdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kunlarida birida minbarga chiqib ketayotib, 3 marta amin, amin, amin dedilar. Sahobalardan bu quruqdan quruq amin deyishini sababini so'raganda aytib berdiki, minbarga chiqib ketayotganimda do'stim Jabroil kelib aytdiki, "Ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam, ota-onasidan ikkalasi tirik yoki bittasi tirik bo'lsa bir kishini. Shu ikkala ota-onasi yoki bitta ota-onasini tirikligida duosini olib, roziligini olib, o'zini jannatiy qilib olmagan kishi xor bo'lsin. Amin deng," dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "amin" dedilar. Duo ketdi birodarlar. Ota-onasidan bittasi yoki ikkalasi tirik bo'lib turib, roziligini ololmasdan o'tib ketgan farzand xor bo'ladi. Duo ketgan. Bu birinchi amin deyishini sababi edi. Ikkinchi amin deyishini sababini aytdiki, "Ya Rasululloh" dedi, "qachon sizni ismingiz zikr qilingan paytda sizga salovat aytmagan kishini burni yerga ishqalsin, xor bo'lsin, amin deng" dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "amin" dedilar. Demak birodarlar, Rasululloh deyildimi, Muhammad alayhisalom deyildimi, payg'ambarimiz deyildimi, eng kamida alayhi salom deb qo'yish kerak. Lekin sallallohu alayhi vasallam deyishlik afzal. Duo ketdi. Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ismi zikr qilinganda salovat aytmagan odam nima bo'ladi? Burni yerga ishqaladi. Va uchinchi amin deyishim sababi shu bo'ldiki, Jabroil alayhisalom Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytdiki, qaysi bir kishi Ramazon oyiga guvoh bo'lsa-yu gunohlardan tozalanib, o'zini jannatiylar qatoriga qo'shib olmagan bo'lsa, xor bo'lsin, amin dedi dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, amin dedi. Birodarlar, mana shom payti kelishligi bilan islomda yangi kun boshlanadi. Hozir Ramazon oyida o'turibmiz. Tong otganda Ramazon bo'lmaydi. Islomda shom payti keyingi kunda kirganligini bildiradi. Shunday bo'ladigan bo'lsa, siz bilan biz Ramazon oyida o'turibmiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan duo ketgan, shu oyda taqvo qilib, shu oyda ibodat qilib, agar biz o'zimizni gunohlardan tozalab jannatiylar qatoriga qo'sha olmaydigan bo'lsak, xor bo'lamiz. Burnimiz yerga ishqaladi. Alloh o'zi saqlasin bundan. Mana so'zni boshida tabibni misoldan boshladim. Mana imom domlamiz Taroveh namazını birinci rekatiga Bakara surasidagi birinci oyatlarda okudu. Bismillahirrahmanirrahim. Alif, la, mim, zalikel kitab, la, rayba fi, hudan lil muttaqin. Alif, la, mim, bu şunday kitob ki, bu kitobda hech qanday shubha bo'lmagan kitob.
hudan lil muttaqin. Takvodorlar uchun hidoyat bo'lgan kitob. Mana payg'ambarlarning qissalarini ko'rib chiqdik bir qator sizlar bilan. Allohga hamdlar bo'lsin. Va xulosamiz shu bo'ldiki, agar Alloh hidoyat qilsa, xohlagan bandasini hidoyat qila olar ekan. Agar hidoyat qilishni xohlamasa, 25 ta mo'jizani ko'rsa ham bahri lan nu'mina laka hatta nara Alloha jahratan. Allohni o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rmagunimizcha senga iymon keltirmaymiz ey Musa deb turish olar ekan. Qur'onda ba'zi oyatlarni o'qib turib dahshatga tushasiz. Bala qodirina ala an nusawiya banana. Biz sizlarni o'lib, chirilib, chirib turpoq bo'lib ketganingizdan keyin qayta tiriltiramiz desek, ishonmayapsizlarmi dedi Alloh. Sizlarni tiriltirishlik emas, faqatgina tiriltirib qo'yish emas, barmoqingizning uchidagi izingizdan o'zi o'rnini gap qilib qo'yamiz dedi. 19. asr 2. yarmida kriminalistika fani rivojlangandan keyin aniqlandi, odamning barmoqingizni bir-biriga o'xshamasligi. 1.5 yil burun buna bir diqqat qayerdan aytilindi? Bunga puxtalik qachon aytilindi? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'qishni yozishni bilmagan bo'lsa, ha, demak bu Allohning kitobi ekan degan Qur'onga bo'lgan muhabbatingiz yana oshadi. Shundaymi? Sizni qalbingiz yumshoq, dahshatga tushyapti Allohdan qo'rquvdan. Yana bitta odamga baribir o'tiribdi. Marajal bahrayni yaltaqiyan baynahuma darzahum la yabghiyan. Ikkita suv keladi, biri shirin, biri shur. Urushadi, lekin o'rtasida ko'rinmaydigan to'siq bor, aralashmaydi. Hatto o'sha g'arb olamidagi katta bir dengizchi olim buni ko'rib iymon keltirib yuboribdi. Xuddi shu yerda bittasi yoqidan yoqib bersangiz, unga temperaturasi ko'tarilmaydi ham, tushmaydi ham. Unga baribir. Nimaga bu kitob hammaga bir xil ta'sir qilmayapti? Men aytasiz-da, va shu mo'jizani odamlar ko'rsa nima bo'lar ekan? Hammasi iymon yo'qchilar. Alloh hidoyat qilganlar iymon keltiradi. Bu kitobni Alloh taolo aytayaptiki, bu shunday kitobki, shubha yo'q buning ichida va taqvodorlar uchun hidoyat deydi. Boya aytdim sizlarga. Tabibni talablarini bajarasiz, dorini iste'mol qilishidan burun aytgan talablarni bajarasiz, ini dori kor qiladi. Alloh taolo aytayapti, hudan lil muttaqin. Bu kitob hammaga emas, taqvodorlarga chiroyli yo'lni ko'rsatadi deydi. Kim Qur'ondan to'g'ri yo'lni o'rganib yashaydi? Kim Qur'on bilan chiroyli bir hayotini bir bezaydi? Muttaqinlar deydi. Demek hammaga u oyatni o'qib bersiz ham siz ta'sirlanganiga ta'sirlanolmas ekan. Agar u kishida taqvo degan sifat bo'lmasa. Bu oyatlarda Qur'oni Karimda birinchi o'rinda keltirilganligi mana kitob tartib qilinganda Baqara surasi birinchi kelishligi va xususan mana shu Qur'ondagi eng katta sura bo'lgan Baqara surasidagi birinchi mana shu 5 yoki 6 ta oyatni nimaga birinchi o'rinda kelganini bir fahm qilaylik. Bu kitobni o'qishdan avval deyapti, insonlar qaraylar. Bu kitob sizlarga asqatishini xolasanglar, hayotingizni tuzatishini xolasanglar, avval sizlarda 1-2-3 sifat bo'lish kerak. Ini kitob sizlarga asqatadi deyapti. Alloh Qur'onda mana qanday degan? Alloh Qur'onda mana qanday degan? Desiz, bir odam buni ta'sirlanmayapti. Nima deyapti? Shunday mazmunli oyatlar borki, xo'rlikni kasb qilgan odamlar o'zlariga Alloh va Rasulidan urushni halol qilibdi deydi. Musulmon odam biladiki, sutxo'rlikka qo'l urgan odam, bergan ham, olgan ham xor bo'ladi. U aniq xor bo'lishligi. Ikkilanmaydi, shunday emasmi? Endi xuddi shu oyatni ana shu deyli kitobga iymon keltirmayotgan yoki qalbi Alloh tomonga yotmagan odamga gapirsangiz, xoromayapti, nimadan yuribdi deydi. Falonchi, to'kinchi deydi, yegani oldi, yemagani. Lekin ishtonning ichidan nima o'tayotganini o'zi biladi. Alloh va Rasulidan urushni o'ziga halol qilibdi deganda, boyaga aytgan Qur'on ta'sir qilayotgan odam tiyiladi bu ishdan. Boshqa odamlar u o'zi bilyapti hali sutxo'r, hayot qana ketyapti. Alloh xor qilaman dedimi? Biz uni istamaymiz, qachon xor qilar ekanda. U xor bo'lgani shu o'zi. Mana taqvodorlar uchun hidoyat deyapti Alloh taolo. Mana endi taqvodorlarning kimligini gaplashamiz. Inshaalloh 20 daqiqada shu narsalarga qilamiz. Hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil g'oyb qom etizilar yuqimuna sala chunsa va mimma razaqnahum yunfiqun zakat masalan uchta sifat egalarini Alloh taolo muttaqinlar deyapti. Yana aytyapmiz, issiq suv, oyog'ingizni sovuq suvda yuvmaysiz, cho'milmaysiz deyapti.
Şu sıfatlarda bacarsa, şu tarafta bacarsa doğru kör kıladı. Eğer Kur'an bizge doğru yol kürsatçını halası ile buradalar. Bana şu üçlü sıfat bulur şart bizde. Üç değil ama. Azı o. Özü şu birincisini kayın kurarsak buradalar. Özü yeryüzü bizden bakli adam bu muydu? Gayb ki şansa diyordu. Namaz okusa diyordu. Fakat okusamaz, kayın kısa diyordu. Okuş bilen kayın kılıç farkı var. Bizde namaz Allah'ta okuyla sallu degenmez. Akimu degen, kayın kılıylar degen. Bu degeni namaz nimeni talep kısa sıradan şunu beceriler. Kalbilerle, ruhilerle, cesedilerle okuyla diyordu. Fakat yatıp duruşluk namazmaz. Biz namaz okuyumuz buradalar, köpçülükümüz. Kayın kıladiyanlar ve Allah'a rahmet kıyken bendeler olur. Biz Allah'a hikmet degen diyorsunuz ki kelerde haklarımız, müşkülalarımızı, problemelerde, yeçinleri Allah'a hikmet degen dostlarına degenler. Namaz ahirattan, namaz yetirsen dünyadan çıkasan degen. Üçüncüsü, rızk kılıp verken nasırlarımızda nima kıladı adamlarken? İnfak ihsan kıladı. Üçte sıfat kalem. Gayet kişanadı, namazlı okuydu, ne? Kayın kıladı ve rızk kılıp verken nasırlarımızda infak ihsan kıladı. Üçke bölüm yap şu üçte sıfat. Birincisi kalp bilen boladı. Gayet kişanış. İkincisi cesed ve kalp bilen boladı. Doğru ki cesed bilen boladı. Bu neydi? Üçüncüsü pul bilen boladı. Şu en insan kalp, cesed, mala kendi. Şu üçte sıfat insanda kayın bulsa, şu üçte sıfat insan uzunluğu mükemmel mücessamlaştırken bulsa, canlıken bulsa, elbette bu Kur'an'ı makalarken onge yol kürsetarken. Masalalarda işte yapız, hamamız bir kıl tahsillerine yapız. İhtimal bir kıl tahsillerine iken durmuz. Ben ne demek oturamız o. Hamamız. Lakin köşeye çıkkanda, bir kulak dururkanda, başımızdan bir tane su kuyulganda, bab baya gidip, eşitme gelde yürüp biz. Ne demek ki hayat ki akir ama yapız bu Kur'an'da ayetlerinde gende, bana üçte sıfat bulma yaptı bizden. Kur'an ayetleri bizge yol kürsatçılık için birincisi gayb yaşanışımız gerek. Gayb ne demek? Gayb bu insanda közü köymeydi gönlü nesilere. Farişteler, bana iman dışarılarına dedik. Amentu. Billahi. Ha. Ve melaketi. Kütübihi. Rusulihi. Ve yevmil ahir. Şerih minallahi teala vel. Hop. Bana yetide şartı var. Şu yetidesi ki mükemmel insan kalbi bilen iman getirir ve gendirse bu ne bu? İmanlı imamın değiller. Hop. Karat duruyorlar. Şunu meyveliyemiz. Allah'a iman keltirdik. Şunu değil mi? Hiç kimde şaşırka yok. Körmeden nasılsa inşanıştık, bu mumunliydi bilgisi, insanliydi bilgisi. Bir şunu bir tuzunda yaşat gördük. Otalar. Okutucu mektepte rüçkanı kör satıvet yaptı. Ballardı yaptı. Rüçkanı kör yapsalar mı? Kör yaptı. Rüçke bağır. Bağır. Doskanı kör yapsalar mı? Doske bağır. Bağır. Meyildi kör yapsalar mı? Bağır. Allah'ı kör yapsalar mı? Bir payetler İslam'ın şu kıbır düşmanlığı boyan ki Müslüman'da ağzı geçince sıvarka kıvarıp durup yamanla uğurken ağa değişlikçe hal verilmeken özünü hımaya kılıçlıkçe ayak kolunu bağlap koyup operasyon koyup koyken öşünde Allah Teala bir insanlı bir balaçanı kalbiye şu soygeneken ki bu genişeken turgeneken de ballar rüçkanı görüyorsunlar mı degeneken bala ha rüçke bağır. Doskanı görüyorsunlar mı ballar? Ha doska var. Meyildi görüyorsunlar mı? Ha? Damlanı görüyorsunlar mı? Damlanı görüyoruz. Damlanı aklını görüyorsunlar mı? Degeneken. Yani adli sadde mantık bulan bu düşüncenin natoğluğunu sıfatla bir yeneken. Hayvan o. İtke köşede dururken mışkım diye homre kudurası düşünmüydü o. Turu oradı karar. O ne demek işe nedir? Yani engişikleri bu taş dolmakçı boyun partisi de koçadı. O körgen nesası işanadı. İnsanda hayvanla acilat adıya nesası aklı bilen körmeken nesanı yani topup işanışı gidemez mi? 220 metre ötüsü mü açık duruptu? Kokas. Boğması yiyen mümkün tokunda. Boluşu yiyen mümkün. Lekin maklasız. Korkasız. Közü körmeken adam İşenmezden yok doğursa kelleler boş ki salaman paketi gizli bir metin çekip koyuyorlar. Közü körmeyken havada barlı yine
Hava toxtab qolganda his qilsin. Bu endi siyqa chiqib ketgan mavzu. Allohga ishondik, ko'rmasdan. Farishtalarga ishondik, qiyomatga ishondik, qaytarilishga ishondik. Kitoblarga ham ishondik, ham bitta joy, nozik joy qolganimizda. Yaxshilik ham, yomonlik ham shu yerda oqsaymiz birodarlar. Hammamiz deyarli. Sen bilan bo'lmaganimda baloni mo'g'ullab ketmas edi. O'sha masjidga bo'lmaganimda laboyimni sindirmas edi. Birodarlar, laboyingiz sizni taqdir qilgan bo'lsa, garajingizda lampochka tushib ketib ham sindirib qo'yaveradi. To'g'rimi? Mana shu joyda juda ko'pchiligimiz oqsaymiz. O'shuning uchun bor yo'q Alloh taolo deyapti. Qur'on degan kitob sizlarga yo'l ko'rsatishi uchun uchta sifat bo'lish kerak sizlar deyapti. Iymon, namoz, ihson. O'zi iymonda qarasiz, bitta to'chkasida qancha bir qiynalib ketyapmiz. Agar ana qilganimda mana bo'lardi. O'sha mahalda sotib olish kerak edi. Birodarlar, Alloh saqlasin. Bu iymonimizga putur yetkazib qo'yadigan narsalardan. Yaxshi ham mana qilganim, bo'lmasam ana bo'lardi. Qadar Allohu ma dasha, summa fa'al. Alloh o'zi xohlagan narsani taqdir qilib yozib qo'ydi, so'ngra shu narsa nima bo'ldi? Bo'ldi. Agar mana shu iymonda yatilingan 7 ta shartdan bittasini zo'r qalbimizga joylab olsak, o'n qimmatlasa ham xotirjam yashaymiz birodarlar. Endi nima bo'lar ekan? Alloh aytgani bo'ladi. Burun ham Alloh aytgani bo'lgan, bir mahalla benzin 3 so'm bo'lganda mashinalar yurmay qo'ygan, akalar eslasanglar. 25 so'm bo'lsa ham yuryaptimi? Ha? Otasi o'lib qolsa, yetimlar ochlikdan o'lib qirilib ketmayaptimi? Rizqi bor ekan, yashayaptimi? Birto'm normalni yashayapti. Otasi o'tib ketgandan keyin. U 1.5 mingga chiqar ekan. Demak, Alloh sizga 1.5 millik pulni beradi. Rizqingiz bormi? Tirimisiz? Demak, rizqingiz bor. O'shuning uchun tirisiz. Rizq xususida inshaalloh bir 3-4 kunlardan keyin xossata mana shu rizqqa taalluqli bo'lgan bir qancha bir 8 ta yoki 10 ta vaqt bir majlisda oladigan bir darslarimiz var. Xossatan rizq xususida, baraka xususida, xotirjamlik xususida. Buni hatto bir dolzarb mavzu, hozir boshlanayotganimiz sababi odamlar bir joyga ko'payib, ko'proq odam foydalansin degan niyatda oqinchida surib turibmiz. Inshaalloh juda chiroyli darslar. Yaxshilik ham yomonlik ham Allohdan. Agar shuni aniq ishonib olsak birodarlar, xotirjamlik degan narsa iniy bo'ladi. Pul bilan bo'lmaydi, amal bilan, salomatchilik bilan bo'lmaydi. Xotirjamlik degan narsa yaxshilik ham yomonlik ham Allohdan degandan keyin bo'ladi. Shundaymi? Demak, mana shu mavzuda gapirsa 10 soat gapirsa bo'ladi, Alloh xolam. Lekin bugun ana shu 20 minut dedik. Iymon deganda Allohga, farishtalarga, kitoblarga, payg'ambarlarga, ha, qiyomat kuniga, yaxshilik ham yomonlikdanligiga qayta tilishgan. Shu 7 ta shartda hammasiga zo'r iymon keltirsa, o'sha hayot zo'r bo'lib qoladi. 7 xil rangda ko'rinadi hayot rangi, kamalay rangida. Lekin ko'ra olmayapmiz biz. Ikkinchisi namozni qoyim qilsa deydi Alloh taolo. Xo'p, 7 tasini ishonib oldik, zo'r oldik. Keyingisini qarab turing. Keyingisi namozni qoyim qilsa dedi. Ali roziyallohu anhu hukmlari birida bir jihodda oyog'iga nayza sayilib o'tib ketgan bo'ladi. Tortsa dotdiyapti, og'riyapti, sug'urmasdan iloji yo'q. Nima qilish kerak? Namozga turganimda sug'urib olinglar dedi. Qarang, Rasululloh deyapti-yu, namoz oxiratdan deyapti. Namozga kirsang, dunyoda nima qilasan? Chiqasan deyaptimi? Tahoratini qildi, Allohga bir quloqni qoqdi, dunyodan uzildi. Jasaddan ruh ajrab chiqib ketdi deb ekan. Oyoqdan sug'urish oldi, turardi namozda. Salom berdi, hushidan ketdi. Og'riq o'ziga keldi. Ya'ni shu narkoz beradimizda o'zini unutishlik uchun, his qilmaslik uchun jasadagi og'riqni. Ularning namozi mana shunday namoz bo'lgan. Namoz oxiratdan deyapti. Namozda o'qib qo'yapmiz. Lekin qoyim qilishlikni Allohdan so'raylik. Ular namozni qoyim qilgan. Hasan ibn Ali roziyallohu anhu mana payg'ambarimizning nevaralari bo'lgan kishi tahorat olayotganda bir rangi o'zgarib olar ekan har safar.
bir rangi, bir qo'rqqanda oqarib o'zgarar ekan. Sababini so'raganda, nimaga rangim o'zgarmasin? Axir hozir kimni huzuriga borib, kimni ro'parasida turishligimni o'ylab ko'ringlar-a. Alloh ro'parasida turaman-a, qanday qo'rqmaydir ekan. Gumur-gumur yurib ko'ramiz, bir rakat ulgib qolay dedi. Birodarlar, mayli o'sha rakatga ulgimang. Ehtimol namozga ham ulgimang, salom berishib olsin. Lekin masjidga kirganda odobi bor, yoshlar xususan. Masjidga yugurib bo'lmaydi. Masjidga viqor bilan kirib kelishdi. O'zi bo'roq harakat qilish kerak edi. Ovqatni jinni tezroq yeb. Namoz oxiratdan birodarlar. Namozga kirgan odam dunyodan chiqish kerak. Ular shunday namoz o'qishgan. Mana shunday namoz bo'lsa, deyapti ikkinchi shart. Uchinchisi va mimma razaqnahum yunfiqun. Ya'ni pul jigardan bo'ladi, yo'q, xotirjam bo'lmaydi. Jigardan bo'ladi. Uchinchi Alloh taolo: "Ya ayyuhallazina amanu hal adurukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim." Ey iymon keltirganlar, sizlarni alamli azobdan qutqaradigan bir tijoratni o'rgataymi?" dedi. "Tu'minuna billahi va tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum va anfusikum, zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun." Alamlantiruvchi jahannam azobidan qutqaradigan tijorat o'rgataymi?" dedi. "Allohga iymon keltirasizlar. Molinglar va joninglar bilan Alloh yo'lida jihad qilasizlar." dedi. Molni nima qilyapti Alloh? Burun aytayapti. Demak, qiyin ekan. Kim infoq ehson qiladi? Faqat mu'min. Ahmoq bo'lish kerak agar mu'min bo'lmasdan ehson qilayotgan bo'lsa. Chunki mu'min ehson qilayotganda Allohdan oldi olaman deydi. O'shuncha ehson qiladi u. U savdogar u. Endi umuman mol dunyosini Allohdan savob yutmay qilib tarqatayotgan odam ahvolida ayblanadi. Sadaqani, zakotni, xayr-ihsonni faqat mu'min qiladi. Chunki aniq ishonadi-da g'aybga. Allohdan oldin nima qiladi? Topadi. Demak, qisqacha xulosa qiladigan bo'lsak, bu Qur'on Allohning kitobi. Siz mana shu uchta sifat egasi bo'lmaguningizcha, qalbimizda mana shu uchta sifat mustahkam tomir otib olmaguningizcha, bu kitob bizga biz xohlaganchalik yo'lni ko'rsatib bormaydi. Ko'zini ochmagan odam dunyoda ko'ra olmaydi, birodarlar. Qalbimizni ko'zini ochmagunimizcha, bizda g'ayb ishonish sifati bo'lmaguningizcha, namozni qoyim qilish sifati bo'lmaguningizcha va infoq ihson sifati bo'lmaguningizcha biz ancha orqada xalq hisoblanamiz. Davomini eshiting. Ulayka ala hudam min robbihim va ulayka hum muflihun. Endi o'shalar deydi Alloh taolo. Mana shu uchta sifati borlar deydi. Uchta sifati bor. Shularga Alloh muttaqin dedi. Muttaqinlarga bu kitob yo'l ko'rsatadi. Shular deydi. Va ulayka hum muflihun. Faqat shular to'g'ri yo'lda deydi. Dunyoda hamma nima kasb, nima tijorat qilishidan qat'iy nazar, o'zini qilayotgan ishi nima qildiydi? To'g'ri deb biladi. Chizig'ida menga chizgan ham meni chizig'im to'g'ri deyapti. Menga chizgan ham to'g'ri deyapti. Manaqa chizgan ham to'g'ri deyapti. Birodalar, to'g'ri chizig'i bitta bo'ladi, shunday bo'ladi. Bilasizlar, ko'rgansizlar. Hammani tutgan ishi to'g'ri bo'lsa, kimiki noto'g'ri unda. Birodalar, yagona to'g'ri yo'l Alloh taoloning yo'li. Ulayka ala hudam min robbihim. Ana shu o'shalar Parvardigorlar tomonidan hidoyat ustida yurishdi va ana shu o'shalargina faqat nima qiladi? Najot topadi deydi. Alloh taolo ana shu najot topgan, to'g'ri yo'lda bo'lgan, infoq ehson qilgan, namozni qoyim qilgan, g'ayb ishongan muttaqin va ularga kitob yo'l ko'rsatgan bandalardan qilishini so'raymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعليه وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا كشكي صحبتمزدا سيز بلان بز أنا شو الله تعالى شرگن كلامي قرآن كريم kimlerge hidayet yol vasıtası bolishi haqida gaplashgan bo'ldik va aytdiki Qur'on oyatlarini xilma-xil toifa odamlarga o'qib berarkan biz oyatlarini Ba'zi odamlar ta'sirlanar ekan, haqqi yurar ekan, ba'zi odamlar oddiy qabul qilar ekan, ba'zi odamlar yoqtirmayroq quloq solar ekan. Ya'ni bu Qur'on kimga yo'l ko'rsatishligini kechagi suhbatimizdan shuni bildikki, Hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil g'aybi va yuqimuna as-solata va mimma razaqnahum yunfiqun. Bu kitob
taqvodor bo'lgan kishilarga yo'l ko'rsatadi deb aytilandi. Taqvodorlar kim deganda 3ta sifatni sanab o'tgan bo'ldik. Birinchi sifati g'aybga ishonadi, ikkinchi sifati namozni o'qiydi, qoyim qiladi va uchinchisi infoq ihson qiladilar biz ularga rizq qilib bergan narsalardan. Taqvodorning 3ta sifati bo'ladi deyildi. Bu avvalambor sifat qalbida bo'ladi, jasadida ko'rinadi va moli dunyosida ko'rinadi. Inson shu 3ga bo'linadigan bo'lsa amallari g'aybga ishonish qalbida bo'ladi, namozni qoyim qilishlik jasadi bilan bo'ladi va infoq ihson qilishlik moli dunyosi bilan bo'ladi. Ulaika ala hudan min robbihim va ulaika humul muflihun dedi Alloh taolo mana shu oyatlarda. Faqat ana o'shalargina dedi Alloh taolo Parvardigori tomonidan hidoyatda turishibdi. Mana shulargina to'g'ri yo'lda va ta'kidlab aytayapti va faqat shulargina muflihun najot topadiganlar deydi. Mana tek hayotda hamma o'zini tutgan yo'lni to'g'ri deb biladi. O'g'ri ham, to'g'ri ham, qo'layotgan ham, qochayotgan ham, shunday emasmi? Agar inson o'zini qilayotgan hayotda ishini to'g'ri deb bilmasa, u ishini qilmaydi. Endi hammani haqiqatda haqiqat bo'laversa, unda bo'lmay qoladi. Alloh taolo aytibdi, faqat mana shular deydi, to'g'ri yo'lda deydi. Undan boshqalar tomdan tashlab olsa o'zini, baribir haqiqat shu. Faqat shulargina to'g'ri yo'lda bo'ladi va faqat shular najot topuvchilar. Mana muttaqin degan so'zga to'xtaladigan bo'lsak, muttaqin degani Allohdan taqvo qiluvchilar, Allohdan qo'rquvchilar degan ma'noni bildiradi. Bugun mana shu Allohdan qo'rqadigan insonlarda sifatlari qanday bo'ladi? Allohdan qo'rqish qanday bo'ladi? Mana shu haqida inshaalloh o'rtoqlashamiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu kunlarda birida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga kirib so'radiki, "Yo Rasululloh, insonlarning ichidagi eng bilimdoni, eng a'lami kim?" deganda Rasululloh, "Al-aqilu, oqil kishi" dedi. "Yo Rasululloh, odamlarning eng ibodatligi kim?" deganda Rasululloh, "Al-aqil, oqil odam" dedi. Shunda yana so'rashdi, "Yo Rasululloh, insonlarning eng afzali qaysisi?" deganda yana "Oqil" dedi. Sahobalar ya Rasululloh bu aql degani jasadi bir mukammal jasadi mukammal bo'lgan, eski joyda bo'lgan, ancha muncha narsadan xabar bo'lgan odam, oqni qoradan ajratgan odam aql emasmi deganda Rasululloh aytdiki, "Yo'q" dedi. Aql dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Oyat o'qidi va inna kullu zalika lamma mataul hayati dunya, lamma mataul hayati dunya wal akhirata inda robbika lil muttaqin. Sizlar aytayotgan hamma narsa dunyo hayotini matosi, ziynati. Kuch quvvatini joyda bo'lishi, jussasini sog'lom bo'lishi, aqlli bo'lishi, ilm bu bari insonga berilgan dunyodagi ziynat. Ya'ni bir insonda mana shu sifatlar bo'lsa, inson haqiqatan chiroyli hisoblanadi. Jussasi kelishgan, birojo bir noqislik yo'q, aql hushi joyida, fasohatli bu dunyo hayotining ziynati. Lekin oxiratdagi oqibat taqvodorlar uchun deyildi. Aql degan so'z bu muttaqin, Allohdan qo'rqadigan kishi degan so'zning sinonimi bo'ladi. Biz hammamiz o'zimizni aqllilar bilamiz bu yerda o'tirganlar. Bizlar emas, hamma bir o'zini aqllilar biladi. Hatto ahmoq ham o'zini ahmoqligini tan olmaydi. Hamma o'zini aqllilar bilar ekan. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning aqlli odamga bergan tushunchasida kishi Allohdan qo'rqmaptimi, u odam aqlli emas ekan. Ehtimol yerda teshik chekilib ketgandir o'zini bir dunyoviy ilmi bilan. Kosmosga chiqib yulduzlarni kashf qilayotgandir. Lekin mana shu aqli, mana shu ilmi Allohdan qo'rqishlikka dalolat qilmasa, biz bu odamda aqlli deya olmaymiz. Demak, aqlli odam Allohdan qo'rqqan odam. Allohdan qo'rqqan odam bu aqlli odam deb e'tibor qilmaydi. Malik ibn Dirhom aytadi, agar bir kishi o'zini nafsida qo'rquv va umid degan ikkita sifat topsa, haqiqiy mustahkam narsaga, mustahkam arqonga osilibdi. Inson o'zining ichida qo'rquv degan sifati bo'lishi kerak va umid degan sifati bo'lishi kerak. Qo'rquv borligini, umid borligini belgilari bor. Kishining qalbida Allohning rahmatidan umidi borligini bilmoqchi bo'lsak, uni Alloh rozi bo'ladigan ishlarni qilayotganligida ko'ramiz. Alloh rozi bo'ladigan ishlarni qilyaptimi? Demak, Allohning rahmatidan nima u? Umidi bor. Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. O'z nafslarini isrof qilgan bandalarim deydi Alloh taolo. Meni rahmatimdan noumid bo'lmanglar deydi. Ya'ni gunoh qilgan gunoh kabir emas, undan ham uyog'i.
o'zini nafsini isrof qilib yuborganlar. Gunoh qilishlikda, ma'siyat qilishlikda o'zini nafsini isrof qilib yuborganlar noumid bo'lmanglar deydi. Demak, inson Alloh rahmatidan umidi bor ekan, shuning uchun savob amallarni qiladi. Endi insonning qalbida qo'rquv degan sifatni borligini belgisi Alloh harom qilgan narsalardan o'zini tiyilayotganda, o'zini to'sayotganda bilinadi. Biz ham Allohdan qo'rqamiz, namoz o'qimaganimiz bilan deganda kazzob bo'ladi shu odam birodarlar. Biz ham ko'nimiz toza, dilimizda bor, biz ham qilamiz insob bersa deganda kazzob bo'ladi. Agar Allohdan qo'rqsa namoz o'qir edi. Ha, qo'lingiz ikkita qo'lingiz bor. Xato kamchilik buyurgan buyrug'ingizni qilmasa, har bittasini bittadan qamchi urganingizda, bittasi keyingi safar buyurganingizda shu qamchini yemaslik uchun nima qiladi? İkincisi, zaman korkamız sizden deseydi, kör olursa dahriye. Demek ki onu ötmeyip yani bu kamçı. Katta olarak uğruşlu kereyip olalım. İnsan Allah'dan korku etkenliği, haram işlerden özünü tiyyekken de körünmedi. Ömer ibn-i Hattab raziyallahu anh'u bana bomdan namazga çıkıp gelirken de Abu Lu'lu'a degen macusi zaharlenge hancardı. Hazreti Ömer'ge vurdu. Bana şimdi böyle ölüşlükü yakın bulturken payitte, hancarlengen payitte mana Umar roziyallohu anhu aytilindiki, mana Abdulloh ibn Abbos aytdi, "Ya Amir al-Mu'minin, odamlar kofir bo'lganda siz musulmonlardan bo'ldingiz birinchilardan. Rasululloh bilan u kishini boshqalar xor qilganda ularga qarshi jihodda qatnashdingiz. Rasululloh vafot etdi, u kishi sizdan rozi bo'lib o'ldi. Sizga hech kim adolatsizlik hech kim sizga qarshi chiqqan emas va shahid bo'lib turish arafasida turibsiz" debdi. Mana shunday chiroyli so'zlar bilan qalbiga taskin bermoqchi bo'ldi. Haqiqatan bu bari fakt. Birinchilardan iymon keltirdi. Hazrat Umar islomga kirishligi bilan musulmonlar kufriga shabada tegdi. Rasululloh kishidan rozi bo'lib o'tdi. Haq eshigida vatadim kishini Umar al-Foruq dedi, yaxshilarning o'rtasini ajratadigan Foruq dedi. Mana endi shahidlik ostonasida turganda Hazrat Umarga shu gapni gapirishgan tadiki, "Al-mag'rur man g'arrartumu. Wallohu law anna li ma talat alayhi shams laftadaytu bihi min hawlil muttali." Aytdiki, "Mag'rur" dedi. Yani özüge katta baha bir varken özüden ketip koyan adam kim? Sizler özüden ketkizip koyan adamlar. Mahta orasılar, mahta orasılar ahrını moladı, özüden ketip koladı. Firavunliyem kavmi men sizlerde âli ilahilermen deyişige sababçı buluşken, yardımçı buluşken, neme dese hop deyişe olurken, neme dese hop deyişe olurken ahrını moladı. Yani münakılıp gururlandırmayalar mene deydi. Abu Bakr aytgan u Siddiq roziyallohu anhu. Bitta oyog'im jannatda ostonasi oxlab kirsa, ha, jannatda oldiga keldi, bitta oyog'i o'tdi. 15 ta ham jannatda. Lekin ikkinchi oyog'ini olib kela olmas ekanman, xavotir turadi, qo'rquv deyapti. Jannatda eshigini tagida ham Allohdan qo'rqaman deyapti. Alloh bitta makr qilsa, kirgan oyog'im ham chiqib ketib do'zoqqa tushib ketishi mumkin. Qarang, jannatni ostonasi keltirman qo'rqaman deyapti. Hazrat Umar o'sha kishilarda davomchisi bo'lgan. Unarda meni g'ururlantirmanglar deyapti. Agar butun dunyo quyoshning nuri nimaga tushayotgan bo'lsa, hammasi meniki bo'lganida Allohning huzurida turishlik, qo'rquvdan qutulish uchun fido qilib yubordim shu borg'udimi deydi. Shuncha ish qilib qo'ygandan keyin yana nima qilyapti? Qo'rqyapti. Biz xotirjam bo'lib qolganmizmi? Xudoga shukr, ichmay qo'ygan yomonchilik bo'ldi, yomonchilikdan beri namozxon bo'lib qoldik. Bu g'ururlanmaydi bu bilan. Hali Alloh biladi, qabul qiladimi, qilmaydimi? O'shuncha musulmonni qalbida ikki sifat, ikkita sifat albatta bo'lish kerak. Xavf va rajo. Ulamolar ikkita qanoti bor qushga o'xshatadi mo'minni. Bitta qanoti Allohning rahmatidan umid. Bizi qilgan amalimiz hech qaysi jannatga kirib ketishga yetmaydi. Lekin umid qilganligimiz uchun qilamiz buni. Bitta qanoti bo'lsa, ikkinchisi Allohning azobidan qo'rquv. Allohning oldiga borganda nima muomala qiladi degan xavotir tursin. Chunki Abu Bakrlar, Umarlar xavotirda turibdi. Vaholanki tirikligida jannatni biletini qo'lga olgan 10 ta odamning birinchisi, ikkinchisi bo'lgan. Agar bizda taqvo sifati bo'lish kerak bo'lsa, avval ana shu Allohning azobidan qo'rquv degan sifat bo'l. Endi biz muttaqinlardan bo'lamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshqa hadislarda marhamat qiladi: "Al-mu'minu bayna mahofatayn." Mo'min odam doim ikkita qo'rquv ostida yashash kerak deydi. Doim ikkita qo'rquv bo'lishi kerak mo'minning qalbida. O'tgan umri haqida qo'rquvda bo'lish kerak, kelajak umri haqida xavotirda yashash kerak. O'tgan umri qanaqa bo'lishligi qo'rquvi. Parvardigor
o'tgan umrimda juda ko'p gunohlarni qilganman. Haqni taniganimcha. Alloh kechirarmikan? Hamma o'zini pul o'nkasida orqaga qaytarganda nimaqanaqa zabslab peshonasiga chiqishligini yaxshi biladi. Kimligimizni bilamiz hammamiz. 12 yasharimizdan boshlab bizga gunoh yozildimi? Alloh kechirarmikan degan o'tgan umri haqida qo'rquvda yashaydi va oldidagi hayotidan qo'rquvda yashaydi. Nima kutib turibdi meni oldida? Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning oldida vahiy kotibi bo'lgan yigit, tizzasi-tizzasiga payg'ambarimizni tegib o'tirgan, Qur'onda oyatlarni yozishlik sharafiga ega bo'lgan yigit ozgina dunyo matosini kofirlar taklif qilganda kofir bo'ldi, murtad bo'ldi, jahannam ahlidan bo'lib o'lib ketdi. Yerga olib ko'mishuvdi, yer ham chiqarib qo'ydi yetib etgan. 3 marta ko'mdi kofirlar Muhammadni bu ashoblari qilyapti deb 3 marta ko'mib qo'ydi, 3 marta yerga betga chiqarib qo'ydi. Oxiri qurt qumisqalar, hatto itlar yemadi buni go'shini. Buni o'ylaydigan bo'lsangiz, biz payg'ambarimizni ko'rganimiz yo'q, vahiy kotibi bo'lganimiz yo'q, shu sharafga yetib turib murtad bo'lib ketdi. Bularga qaraydigan bo'lsak, xavotir bo'lsin oldimizda. Ketar soatimizda nima deb ketamiz? Oxirgi so'zimiz la ilaha illalloh bo'ladimi, bo'lmaydimi? Ikkita qo'rquv doim bo'lishi kerak musulmonning qalbida. Hadis Qudusi Alloh azza va jalla aytadi: "Va izzati va jalali inni la ajma'u ala abdi khawfayn va la amnayn." İzzatimga, ulug'ligimga qasam ichib aytaman deydi Alloh taolo. Bir mu'min bandaning ustida yoki bir bandaning ustida ikkita qo'rquvni ham deb jamlab qo'ymayman. Ikkita xotirjamlikni ham jamlab qo'ymayman. Ya'ni bitta insonga bitta qo'rquv beriladi, bitta xotirjamlik beriladi. Dunyoda mendan qo'rqqan oxiratda xotirjamligi qoladi. Dunyoda mendan xotirjam bo'lib yashagan odam oxiratda mendan qo'rqadi deydi. Tushunali bo'ldimi? Imtihon bo'lguncha tayyorgarlikni ko'rgan talib imtihon bo'lganda qo'rqmay o'tiradi. Endi imtihon bo'lmasdan turib xotirjam yurgan talib imtihon bo'lganda nima bo'ladi? Qo'rquvda bo'ladi. Demak, dunyoda qo'rqib yashaylik, xotirjamligimizni nima qilaylik? Qossobam akalar suveyli go'shini burunroq sotib olishga harakat qiladi. Talg'i go'shni oxirroq yopib qoladi. Ya'ni oxirini o'ylaydi. Hadislarda keladi, Alloh subhanahu va taolo osmonlar yerni yaratgan paytda bir farishtalarni bir toifasini yaratgan ekanki, ular yaralgan kunidan boshlab to qiyomat qoyim bo'lguncha peshonalari sajdada turar ekan. Qiyomat qoyim bo'lganda peshonasini ko'tarib turib, Parvardigoro, seni ulug'ligingga loyiq ibodat qila olmadik deb yig'lashar ekan. Shular qo'rquvda ekan. Bu hali gunoh qilmagan farishtalar bular. Xudoga shukr. Qarzimizdan qutul dediğimiz qutdan o'qib oldi. O'g'il, siz u qarz degansiz, u qarzni uzib qo'yibsizlar. U xotirjam bo'lmaydi, hali Alloh qabul qiladimi degan savol turibdi. Hajga borib keldi, ya Xudo shukr, endi tekis ketaman oxiratga. Alloh biladi hali. U yerda bitta bir baxt yurib qo'ygandirsiz, qo'y so'yish kerak bo'lib qoldi, so'ymay keldingiz, hajiz haj bo'ldimi? Birovga ozor berib qo'ydingiz, birovga oyog'ini ezib oldingiz, birov bilan zamzam talashdingiz ihromda turib. Ne olacaklar? Kime şu fikrini o'rganib ketdik? Çünkü e'tibor berganmiz mi? Bitta chivinni o'ldirib bo'lmaydi ihromda turganda. Boshimizga tantanasan kiyib olgandirmiz. Yo'q, qarzdan qutulib keldik, xotirjam. Birodalar, sahobalar Ramazonda 30 kun roza tutib qo'yib, 5 oy yig'lagan ekan, qabul qiling deb. Ana hadislarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qiladi. Man istava yawmahu fahuwa maghbun. Va man kana ghadahu sharru min yawmihi fahuwa mal'un. Va man lam yakun fi ziyadati fahuwa fi nuqson. Va man kana fi nuqsoni fal mautu khayrun lahu. Hadislarda keladi, mu'minning bugungi kuni kechagi kunidagi bo'lmaydi deydi. Kecha 10 gram edi, bugun 11 gram bo'lishi kerak degani. Ertangi kuni bugungi kunda ham bo'lmaslik kerak deydi. Ertaga 12 gram bo'lish kerak. Qaraylik o'zimizga. Kecha qancha ibodat qilib, qancha tasbihat yapdik, bugun qancha tasbihat va qancha ibodat qilyapmiz. Kecha necha soat kino ko'rayotdik, bugun necha soat qo'shib qo'ydik. Kim kechagi kuni bilan bugungi kuni bir xil bo'lsa deydi, bu g'abiy deydi, badbaxt deydi. Kim kechagi kuni bugungi kunidan yomonroq bo'lsa yoki bugungi kuni kecha kunda yomonroq bo'lsa u mal'un deydi, la'natlangan deydi. Agar
Kechagi kunidan bugungi kunda ziyodalik bo'lmagan bo'lsa, u nuqsonda yashayapti deydi. Kim endi nuqsonda yashayotgan bo'lsa, uni o'lgani yaxshi deydi. Musulmondan bo'lib turish kerak ekan, yuksalib turishlik kerak. Mana Ramazon birodarlar. Birinchi Ramazon kuni tutdi, alhamdulillah. Endi bugun nima qilamiz bugun? Mana hadislarda keladi, Alloh taolo odam alayhisalomga aytarkan, "Ey odam, o'zingni zurriyotlaringdan jahannam ahlini ajratib qo'ygin." Desa, Parvardigor, jahannam ahli nima desa, seni bolalaringdan har mingtasidan 999-tasi do'zoqqa tushadi degan ekan. Sahobalar qushidan ketgan ekan bu hadisni eshitib turib. Mingta odam o'tirgan bo'lsa, bittasi jannatga keladi, 999-tasi do'zoqqa tushadi degan ekan. Agar ularga aksincha, mingta odamdan bitta odam do'zoqqa tushib, 999-tasi jannatga kirgan deganda ham o'sha bittasi men bo'lib qolmaydi degan xavotir bo'lgan ularda. Shunda payg'ambarimiz ko'nglini ko'tarib, aslardan boshqa kofir munofiqlar bor. Ular bir qismi bo'ladi. Sizlar bilmagan Ya'juj Majujni qavmi bor. Ular bo'ladi, jinlar bor deb turib, yengillab musulmonlarni ko'ngliga nima qilgan ekan? Lekin birodarlar, mingtadan bitta esimizdan chiqmasin. Allohdan qo'rqish. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana sahobalari Rasulullohdan eshitgan so'zlarga amal qilgan kishilar edi. Kunlardan birida Hanzala ismli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan biri Shat ko'chaga chiqdi-da Nafaqa Hanzala dedi. Munofiq bo'lib qoldim men dedi. Hanzala munofiq bo'lib qoldi. Munofiq bo'lib qoldi deb ko'chaga shunday baqirib ketyotdi. Abu Bakr Siddiq ro'parasidan chiqdi ya Hanzala, "Nimaga munofiq bo'lasiz? Axir siz munofiqmasiz o'zingiz, munofiq bo'lib qoldim" dedi. Sabab deb so'raganda aytdiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldi o'tirganimizda, oxirat haqida bizga ma'vizalarda o'qigan paytda qalblarimiz ezilib, ko'zlarimiz yosh to'kib dedi, "Boshqacha odam bo'lamiz" dedi. "Men boshqacha odam bo'laman" dedi. Ana shu joyda o'tirganda. Lekin uyga borib, ahli-ayolimga o'tirib, bir pera choy ichib, dunyo haqida gaplashganimda o'zgarib qolyapman dedi. Ular qalbini o'zgarayotganini sezgan ekan. Hali oyog'imizni soqotganini sezamiz-ku suvotganda. Ular qalbini o'zgarayotganini sezgan ekan. Men munofiq bo'lib qoldim degan g'am tushyapti qalbiga. Rasulullohning oldida boshqacha, uyga borganda biz emasmi o'sha? Masala eshitganda zo'r bo'lamiz. Uyga boramiz, bitta kinoda ko'rgandan keyin normal bo'lib qolamiz ya. Kulyapmiz-da biz qaraylar, kulyapmiz. Bu yig'iladigan narsa emasmi? Ayni shunchalik bo'ladi-da endi astag'firlo deb qo'yamiz deymiz. Hanzala munofiq bo'lib qoldim deb qo'rqyapti. Ularda hayotdagi bitta g'ami Allohni diydoriga yetib olish bo'lgan. U g'ami o'g'lini yo qizini chiqarib olish yoki devorni tikka qilib olish bo'lmagan. O'shuning uchun biz sezmayapmiz u sovuqda oyog'imizga urayotgan. Abu Bakr Siddiq aytayapti, "Menda ham shunanda qadadi." Abu Bakrda bor ekan bu narsa. Endi bizda ot ustida bo'ladi bu narsa. Zamonda zo'rligini qarang, zamoni saodat. Yuring Rasulullohning oldiga boramiz dedi. Yani zo'r zamonda bir savol chiqib qolsa, muammo chiqib qolsa, domla bitta. Bitta fatvo aytiladi. Ona domlani qadibdi, mana domla mana qadibdan gap yo'q. Zo'r zamon. Uchinchi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizlarga ikki narsani qo'yib ketyapman degan, kitob va sunnat degan. Shundan istorilar javobdi degan. Undan istash uchun ilm kerak. Bitta hadisni sharovga qo'yib turiblar, hukm aytavermaylik birodarlar. Shunga davrga yashayapmiz-da. Masalan, kim yilga tarjima qilib bo'lgan hadis kitoblari bor, shunday bir kitoblar bor-da, shuni o'qib o'tiriblar, shart bittamiz muftiy bo'lib turib, birodar halol, harom kiyganini, yeganini o'sha hukm chiqaradi deb ketdi. Ehtiyot bo'laylik. Abu Bakr Siddiq ikkalasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga borishdi. Borishdi-da dardini aytishganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytilarki, "Yo'q bu" dedi, "Bu nifoq emas" dedi. "Bu nifoq emas" dedi. Aytdilar ki, innakum law kuntum ala tilka al-hala la safahatkum al-malaikatu fi at-tariq wa zaratkum fi dawrikum ala firashikum walakinna ya hanzala sa'atan fa sa'atan. Agar sizlar dedi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, meni oldimda o'tirgan holatingizda ko'chada ham yasholaganingizda dedi. Ya'ni mana masala eshityapsiz-a? Ozgina dunyodan uzildik, qalbimiz jimda bir rohatlanyapti-da, agar mana shunday yasholaganingizda dedi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam,
Farishtalar ko'zingizga ko'rinardi. Shunga bir pokiza holat ekan mana shu ilm majlisi. Biz ilm majlisi bo'layotgan joyga Allohning farishtalari tushligi, Allohning barakati, xotirjamlik tushligi haq narsa. Mana xotirjam o'tiribmiz u. Nimaga o'tiribmiz? Hammani dunyoga tashvishi yetarli kallasida. Lekin ozgina nariqa chiqdi, ozgina Allohning zikrini eshitdik, hamma bir xil mazza qilyapti hozir. Agar hayoli shu yerda bo'lsanglar. Agar meni huzurimdagida qadar Rasululloh holatda ko'chada yura olganinglarda farishtalar ko'zingizga ko'rinardida, qo'lingizga qo'llar berib assalomu alaykum deb ko'rishardi sizlar bilan dedi. Ular ozgina payg'ambarimiz oldidagi holatda boshqacha, uyg'ida boshqacha o'qiganda xavotir qilgan, g'am qilgan ular. Bizda shu narsa bormi? Allohdan qo'rqish sifati bo'lishi kerak bu narsa bizda. Hanzala roziyallohu anhu aytki, "Valakinna sa'atan fa'asatan ya hanzala." Ba'zida undek, ba'zida bundek. Iymon bir ko'tariladi, bir tushadi. Demek inson qancha ilm majlisida ko'p bo'lar ekan, zikrda ko'p bo'lar ekan, yuksalishi ziyoda bo'ladi. Mana shu Hanzala roziyallohu anhu qanday vafot topgan? Mana shuni aytib qo'yaylik. Jihodga nido qilindi. Hanzala uxlayotgan holda shunday turdida qilichini ko'tarib otib minib chiqib ketdi. G'usl qilishiga esdan chiqib qolgan, uxlab qolgan edi. Junub holatda chiqib ketdi. Va shahid bo'ldi. Rasulullohdan Hanzala haqida so'rashganda aytdiki, Hanzalani falon joyda farishtalar g'usl qildiryapti dedi. Haqiqatan Rasululloh aytgan joyga borganlarida cho'lda yotgan, shahid bo'layotgan jussasidan sochidan suvlar tomchilar oqib turar edi. Payg'ambar shunday qarab turardi, shu teskari qarab oldi. Yo Rasululloh, nimaga teskari qaradingiz dedi? Hozir unga atalgan xurlardan ikkisi keldi, ularga qarashlikdan dedi, hayo qildim, teskari qaradim dedi. Ular shunday insonlar bo'lgan, mana shunday xayrli xotima topgan ular. Siz bilan bizni ham ketar soatimiz xotimasi xayrli bo'lishi uchun birodalar, ikkita qo'rquv, ikkita xotirjamlik jamlamayman dedi. Dunyoda qo'rqqan oxiratda xotirjam bo'ladi, dunyoda xotirjam bo'lgan oxiratda qo'rqadi dedi. Ikkita qo'rquv bo'lsin. O'tgan hayotimiz haqida qo'rqib yashaylik va kelajakda nima kutib turganiga haqida qo'rqib yashaylik. Inshaalloh Alloh taolo muttaqilardan qilsin va mana shu kitob yo'l ko'rsatadigan najot topuvchi kishilardan qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala xayri xalqi Muhammadin va ala alihi va sahbi ajmain. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakotuh. Alloh subhanahu va taologa beadad hamd va sanolarimiz bo'lsin. Siz bilan bizni mana shu Ramazonga jonimiz olmasdan, o'ldirmasdan yetkizdi va mana shu yerda Alloh bizni zikr qilib jamlanishlikka tavfiq berdi. Alhamdulillah, allazi bi ni'amihi tatimmus solihat. Mana bir necha kundan beri taqvoga taalluqli bo'lgan mavzular haqida suhbatlashayotgan bo'lyapmiz. Birinchi suhbatimizda bu Qur'on faqat muttaqin kishilarga to'g'ri yo'l ko'rsatishligini gaplashdik. Kechagi suhbatimizda nimani gaplashdik? Tish kimesida yo'qmi? Ya'ni qo'rquv haqida gaplashdik. Ya'ni qisqacha takrorlashib qoladigan bo'lsak, Alloh taolo hadis qilishda marhamat qildi, men bir bandaga ikkita qo'rquvni ham bermayman, ikkita xotirjamlikni ham bermayman. Ya'ni unda bitta qo'rquv bo'ladi, bitta xotirjamlik bo'ladi. Agar dunyoda mendan qo'rqib yashagan bo'lsa, oxiratda albatta mendan xotirjam bo'ladi. Va aksincha, dunyoda bexavotir mendan qo'rqmasdan yashagan bo'lsa, albatta oxiratda unda xavotir bo'ladi deydi. Mu'min odamda bitta qo'rquv, bitta umid bo'lishi kerak. Qo'rquv bu Parvardigordan azobidan qo'rquv bo'lsa, umid Parvardigorda kechirimli G'afurur Rohim zot ekanligidan umidvorlik bo'ladi. Bugun ana shu qalb kasalliklaridan bo'lgan bir kasal haqida gaplashamizki, bu ham taqvoga bevosita bog'liq bo'ladi. Ana shu ikkita ronni ham ochib qo'ysanglar, ozgina havo kirar edi. Mana isib ketyapti-da oldi. Bir odam bir joyi og'risa yana tabibga boradi. Shundaymi? Og'rimaguncha bormaydi. Bu kasal bir necha yil burun boshlangan bo'ladi. To insonga alam bermagunicha, og'riqni sezdirmagunicha u kasalni borligini bilmaydi. Og'rigandan keyin tabibga boradi. Bugun mana shunday siz bilan bizni jasadimizni, qalbimizni og'ritmayotgan bir kasal haqida gaplashamizki,
Ehtimol shunga bir tushuncha o'qisa kerak sizlarda. Ya bunaqa kasal ham bormi hali bizda? Bunaqa kasal borligini bilmasangiz, uni tuzatishga kirishamiz. Bu shunday kasalki, juda ko'pchiligimiz bundan g'ofilmiz, beparvomiz. Va deyarli hammaning qalbida bunday kasal bor. Mana o'tgan suhbatda aytdik, Hanzala roziyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda suhbatlarda o'tirgan paytda bir boshqacha holatda bo'ldi. Oilasiga borib, xotini bilan ozgina dunyoda gapini gaplashgandan keyin qalbini o'zgarayotganligini sezyapti. Ya'ni qalbi ozor chekdida Rasulullohni oldiga shikoyat qilib bordi. Bugungi siz bilan gaplashmoqchi bo'lgan mavzuimiz bu, mana arab tilida al-ujub deyiladi. O'zbek tiliga o'giradigan bo'lsak, bu kervozlik degani. Kervozlik nima? Kervozlik ana shu kibrda bir kichkinaroq. Ro'parasida turgan odamdan inson albatta o'zini ustun deb biladi. Bir odam chiroyliroq mashina minib kelsa, seni mashinang chiroyli bo'lsa, zato meni kuchim ko'proq. Ro'parasidagi odamda puli ko'proq bo'lsa, zato men o'rischani yaxshiroq gapiraman. Albatta sizning ichingizda unda yo'q bo'lgan bir sifat borki, shu sifat bilan o'zingizni nima deb bilasiz? Balad deb bilasiz. Zato biz namoz o'qimaganimiz bilan matimiz toza deymiz. Har bir odam o'zini ro'parasidagi odamdan qaysidir bir sohada nima deb biladi? Meni diplomim bor desang kamida. Bu mana shu kervozlik yoki uchib deyiladigan bo'lsa, bu kasalni mana ko'rib chiqamiz. Bu kasal haqida salaf solihlar nima deyshgan? Bu kasalni dorisi qanday bo'ladi? Mana shular haqida gaplashgan bo'lamiz inshaalloh. Kunlarda birida mana o'sha bir avvalgi zamonlarda bir kishi shunday bir Allohga yetishib qolgan valilardan ekanki, rivoyatlarda keladi, ustida doim bulut yurar ekan, uni salqin qilib ustida. Ya'ni Alloh taolaga yetishib qolganligidan optoni to'sib turadigan bulut doim boshida yurar ekan. Kunlarda birida shu odam ko'chada ustida buluti bilan ketayotsa, boshqa bir odam o'tirib, bir nariga odam sal bir nomi chiqqanroq bir avtoritetroq odam ekanda ko'rib havas qildi. Ustida buluti bor ekan. Xudoga yetishib qolgan odam ekan. Keyin shu yaxshi odamni orqasidan ozgina yuray, menga ham shuni yaxshiligidan yuqsa ajalmas debdi-da orqasidan ergashdi. Ustida buluti bor bo'lgan kishi qarasa orqasida shaharda o'zga-o'zga ko'ringan hurmatli bo'lgan odam yetishib kelyapti. Ha debdi. Bal xudo bir zuvolam ekan deb zuqqanda mana shular orqamdan nima qilyapti? Yetishib kelyapti, o'zga ozgina baho berib qo'yibdi. Ketayotgan odam bulut egasi o'nga burilibdi, bulut egasi chopga, orqasidan ergashgan chopga o'tibdi, bulut orqadagi odamdan yetib ketib qoldi. Ya'ni shungacha oldidagi odam o'ziga baho bermasdan, o'zini kamtar olib tutib yurgan paytda bulut yurdi ustida, o'ziga bir marta baho berib qo'yganda, mana shu rivoyatda kelishicha bulut orqadagi odamdan ketib qoldi. Mana aytilarchi, kimimizda shu sifat yo'q. Albatta, ro'paramizda turgan odamdan o'zimizni qaysidir bir sohada nima deymiz? 100 ta sifatdan 99 tasi var onda. Lekin sizdagi bittasi yo'q. O'sha bitta sifatdan o'zingizni nima deb bilasiz? Ustun deb bilasiz. Bu sifati bor odam o'zini boshqalardan ustun deb biladigan odamda taqvo degan sifatni bo'lishiga nihoyatda qiyin bo'ladi. Ulamolardan so'rashganki, qaysi bir kishi taqvoli bo'la oladi, muttaqinlardan bo'la oladi desa, aytarkanki, ular ro'parasida turgan odamni shu odam Allohning huzurida mendan ko'ra azroq bo'lsa kerak deb o'zini kamtarroq tutgan odam taqvoli emas. Shu odam taqvoli bo'lishlikka yaray. Ikkita qo'li bo'lsa yana boksyor degani emas. Ya'ni boks o'ynasa shu ikkita qo'li bor odam o'yna oladi degani. Yaraydi shu degani. Ro'parasida turgan odamdan o'zini kamtarroq olishlik sifatiga ega bo'lgan odamda taqvoli bo'lishlikka imkoniyati bor bo'ladi. Mutarrof ibn Abdulloh aytadi, kechasi bilan ibodat qilib, qiyomul laylda turib uxlamasdan, kunduzi men kechqurun qiyomul laylda turdim deb o'zimga katta baho berib yurganimdan ko'ra, uxlab qolib, ertaman turib pushaymon yeb yurganim yaxshi deydi. Biz 6 kunda xatmini tugatdik. Endi masjidga tarovatga chiqmasangiz ham bola oladi. Undan ko'ra chiqmang edi o'sha tarovatga. O'sha xatmida turmang edi. Agar mana shu turganligingizni pesh qilib,
Mana shu turgan sifatingiz bilan o'zingizni boshqaradan kelar, ya'ni 3 kunda tugatadigan mashqlarimiz bor mana. Haqiqatan unda turishlikka quvvat kerak, bu jasadda ham, qalbda ham quvvat kerak. Turdida endi nima qilib qo'yapti? Mana biz deyapti, 3 kunda xatm qildi, chidab turib berdi deyapti. Abdulloh ibn Muttolib aytayaptiki, kechqurun qiyomalariga turaman deb uxlab qolgan deydi. Ertaman turib, istikana turolmayapman deb deganim yaxshi deydi. Kechasi bilan namoz o'qib qo'yib, o'zimdan xotirjam bo'lib yurgandan ko'ra deydi. E'tibor beringlar, juda og'ir gap bu. Bomdodni masjidda o'qib qo'ydingizda, deya yurasiz. Buroga aytmaysiz, lekin o'zingizdan ozgina o'qasiz, xotirjam, davolmay bo'lib qolasiz. Hali Alloh biladi birodarlar, u bomdodingizni Alloh qabul qildimi yoki shunda kasal bor ekan biz ichimizda. Kim aytadi menda yo'q shu sifatda? Parishta bo'lib qolmaydi bunda. Oysha roziyallohu anhodan so'rashdi. Ya umul mu'minin, mata a'lamu anni muhsin? Men muhsin, yaxshi inson ekanligimni qayoqdan bilaman? Deganda Oysha onam aytdiki, o'zingni yomon odamligingni bilsanglar yaxshi odam bo'lavorasan. O'zingni kamchiliklaringni borligini, o'zingni ayblaringni borligini ko'rayotgan bo'lsang, demak sen endi men qachon aksi yomon odam bo'laman desa, o'zingni hasanotlaringni, yaxshiliklaringni ko'rishni boshladingmi? Ham tuz yaxshi bo'lib qoldi, misol o'tganligidan ko'ra bemalol bo'lib qoldi, ana bo'lib qoldi. Mo ishingizni tashladingiz, faqat nimalaringiz ko'rinyapti? O'zingni hasanotlaringni ko'rishni boshlagan kuni yomon odamsan. Ko'p ilmni keragi yo'q. O'zingizni aybingizni, nuqsoningizni ko'ryapsizmi? Demak, yaxshi odamsiz. Ayblaringiz emas, fazilatlaringizni ko'rishni boshladingizmi? Demak, yomon odamsiz. Bu shunaqa kasalki, tashqariga bilinmaydi. Shundaymi? U odamni ichkarida bo'ladigan kasal. Misol bir odam deyli ko'p gapirayotgan bo'lsa, yoki bo'lmasam qandaydir kiyimini tozalik e'tibor bermayotgan, bo'lsa, yoki g'ibat qilayotgan bo'lsa, tashqariga ko'rinadi-da, tashqarida birodarlar nima qiladi? Ey deydi, ko'p gapirma deydi, kiyimini tozaroq tut deydi, o'zingni yushar deydi. Tashqarida bu ayb ko'rinadigan bo'lganda birodarlarimiz bo'lardi atrofimizda, bizga nasihat qilib, bu aybimizni nima qilardi? Yo'q bo'lishiga yordam berardi. Endi musibat nimada? Musibat bu kasalni hech kim bilmaydi. U qayerda bo'lar ekan? Bilmayapsizmi Abdulloh ibn Muttolib nima deyapti? Uxlab qolib pushaymonganim yaxshi deb kunduzi davomli yurgandan ko'ra deydi. Ana shunda zikr qilinadi. Banu Isroildan bo'lgan bir yigit tarki dunyo qilib toqqa chiqib ketibdi. Tarki dunyo qildi-da mana shu ma'siyatga, gunohga botgan dunyoda turmay shu bir qiynasam ham ibodatda, taqvoda yashab toqqa chiqib ketganda ana shu qavmning oqsoqollari bu yigitni qaytaraylik bu yo'lidan. Bu qilgan ishi yaxshi emas. Deb 3 ta oqsoqol chiqdi. Chiqib harakatni tog'dan topishdi. Ana shu darvishona hayot kechiryapti. Bolam, sen bu yo'ldan qaytgin. Bu yo'l qiyin. Biz sinab ko'rganmiz. Chidashli iloji yo'q. Sabring yetmaydi. Deganda haliy bola shunday javob berar ekanki, qiyomat kunida Alloh taoloning huzurida turishlik bundan ko'ra og'irroq deydi. Haqiqatda qiyomatda dahshati bilan dunyoda mashaqqatini solishtiradigan bo'lsa, hech narsa emas dunyodagi. Juda bir chiroyli javob berdi. Haligi birinchi gapni gapirgan oqsoqol og'zi shunday yumilib qoldi. Siz dunyoda qiyin bo'lishidan qo'rqyapsiz menga. Men oxiratdagidan qo'rqyapman. Dunyodagisiga chidayman, qiyomatdagisiga oson bo'lishi uchun dedi. Indamay qoldi. Ikkinchi oqsoqol aytdi: "Bolam, sen qarindosh urug'laringni tashab chiqib ketib, bu yerda yashaganingdan ko'ra ularni ichida yashab, ularni rozi qilib yashaganing yaxshi emasmi?" desa Halib ola aytadiki, "Ey amaki deydi, agar men Allohni rozi qilib olsam, bandalarni ham mendan nima qilib qo'yadi?" O'zi banda bandadan rozi bo'ladimi? Bu insonlarda irdo'un nas g'oyatun la tudro. Hech qachon insonni inson rozi qilishi mumkin emas. Bu xayol bu, yetib bo'lmaydigan orzu bu. Bola otasidan minnatdor bo'lmaydi-yu. Biror odam minnatdor bo'lsinmi? O'shuning uchun odamlarni rozi qilaman deyotgan odam bu sarobni quvolab yurgan, merajni quvolab yurgan odam bo'ladi. Allohni rozi qilaversin, hadislarda keladi. O'zi bilan Allohning o'rtasidagi pardani bir inson ko'tarsa, ya'ni aloqasini to'g'rilasa Alloh bilan o'zini. Alloh bu insonni boshqa odamlar bilan o'rtasidagi pardani, aloqasini nima qilib qo'yadi? To'g'rilab qo'yadi.
Siz odamlarga yaxshilik qilgan paytingizda Allohni o'ylab qilgan bo'lsangiz, ulardan sizga yaxshilik qaytmaganda xafa bo'lmaysiz ulardan. Odam bo'lib emas ekansan. Shuncha yaxshilik ko'rding, menga kerak bo'lganda yordamingni ayading. Demak, siz yordam nima qilgan edingiz? Shuncha qildim bilmadi. Bilmaydida. Chunki odam bolasi odamdan rozi bo'lmaydi. Agar Alloh uchun qilgan bo'lganingizda La nuridu minkum jazaa va la shukura. Biz sizlarni Allohning roziligi uchun taomlantiramiz, sizlardan mukofotni yoki rahmat minnatdorchilikni kutmaymiz deydi. Allohni rozi qiladi, qolgan odamlarni ham Alloh mendan nima qilib qo'yadi? Rozi qilib qo'yadi. Ikkinchi oqsoqolgan chiroyli javob bo'ldi. Qaytarish amaliyoti bu fikridan. Uchinchi oqsoqol aytdiki, "Bolam" dedi. "Mayli" dedi, "dunyodagi shu mashaqqatga chidarsan" dedi. Mayli odamlar deb Alloh sendan rozi qilar, lekin bitta kasal bor qalbingda dedi. Mana mendan burungilar qila olmagan ishni qilib qo'yibman. Demak men boshqalardan ko'ra bari zo'r ekanman degan qalbingda ujub, kervozlik degan kasal urg'otib qoladi dedi. Nima deb javob berdingizlar bu odam? Uchta oqsoqolga. Uchinchisiga ham javob berib jo'natib yuboradi. Nima deb javob berdik? Biz qilomadi deb aytishdi-da, biz ham qilib ko'rganmiz bu iloji yo'q, qiyin narsa desa qilib qo'ydi. Chida beryapti. O'shunaqa qilib qo'yganingdan keyin martingda xotirjam, hech kim mana deylik, bir odam bir domaga kelgan ekan. Kelib zakot pulini bermaslik yo'lini qidirgan ekan. Juda katta miqdordagi pul bo'lgan, u 3 marta 4 marta kelganda ham oxiri bo'lmaganda, estikina paloncha 1000 dollar deb chiqib ketgan ekan. Buni eshitasiz-da, ha, odamlar berishi qiyin ekan zakot ko'payib ketgandan keyin. Mana men undan ko'proq pulni ham berib yordim, demak men zo'r odam ekanman degan narsa o'zingizga o'zi shayton nima qiladi? Kuydirib turadi shu narsani qalbimizga. Mana bu yigitga aytdiki, hech kim xalomaydigan ishni qildim deb o'zingdan o'zing xotirjam bo'lib qolasan deganda yigit javob beradi. Amaki deydi. Diqqat qilinglar. Agar inson o'zini kimligini va Robbisi kimligini tanisa, hech qachon ujubga, kervozlikka berilmaydi deydi. Inson qachon o'zidan ketib qolar ekan, o'zini kimligini, Robbisi kimligini esdan chiqarib qo'ygandan keyin. Falyanzuril insanu mimma xuliq, xuliqa mimma in dafiq, yakhruju min bayni sulbi va taroyib. Inson nimadan yaralganiga qaramaydimi dedi Alloh taolo. Axir u ko'krak qafasidan umrt qopog'onalardan otilib chiqqan suvni yaratmadimi deydi. Ya ayyuhal insanu ma ghorraka bi robbikal karim allazi xaloqaka fasawwaka fa'adalak. Ey inson, seni karim bo'lgan Parvardigoringa itoat etishdan nima to'siyapti? Ulamolardan biri aytadi. Ey inson, nimaga kerilasan axir sen siydi yo'lidan bir marta u yoqqa, siydi yo'lidan bir marta bu yoqqa chiqqan bir maxluq bo'lsang? Inson o'zini kimligini esdan chiqarib qo'yganda, inakin o'ziga o'zi baho berishni boshlar ekan, davomlik bo'lib qolar ekan o'zidan. Boshqa olim aytadi, "Ey odam bolasi, nimanga kerilasan? Ahli asling najosat, materialing. Qorning to'ldirib najosat. Ertaga qabrga qo'yilganda to'ldim najosat bo'lasan. Nimanga kerilasan?" deydi. Najosatda nutfa iflosroqmi yoki siydi tomchisimi? Yetib bordim. Agar CD'dan bir tomchi kiyimizga tegsa, yuvib olib, o'qib ketaverasiz namozingizni. Lekin bir tomchi nutfa tegsa nima qilish kerak? G'usl qilish kerak. Bu yigit aytayaptiki, inson o'zini kimligini esdan chiqarmasa, hech qachon o'ziga nima qilmaydi? Baho bermaydi. Mana endi mana shunaqa kasal bor ekan. 15 ming bo'ldimi? Mana shunda kasal bor ekan. Endi uni dorisi nima? Bu qalbi kasalligi, bu ko'rinmaydi birodarlar. Musibat shunda. Ko'ringanda aytardi bir-birimizga, "Ey sen ko'p gapiryapsan, ey kiyiming toza tut, ey ko'p boshqa qilma" deb. Bu ichimizda buni o'zimiz tuzatishimiz kerak. Alloh tavfiq bersa. Bir kishi aytadi, inson o'zidagi ujubni, o'zidagi kervozlikni o'ziga baho berishini tuzatmoqchi bo'lsa, to'tta narsa e'tibor bersin deydi. Mana diqqat qilasizlar. Ayyara at-tawfiq min Allah ta'ala fa idza ra'a at-tawfiq min Allah ta'ala fa innahu yashtaghalu bi shukr wa la yajibu bi nafsihi.
وَيَنْزُرَ النَّعْمَا أَلَّتِي نَعْمَ اللّٰهُ بِهَا عَلَيْهِ فَاِذَا نَظَرَ فِي نَعْمَائِهِ اِشْتَغَلَ بِشُكْرِ عَلَيْهَا وَاَسْتَقَلَّ عَمَلُهُ وَلَا يُعْجِبُ Mana sizde bir sıfat var. Pulingiz var kolingizde. Şu pul bilan kerili yapsız. Siz karen, bu pul kimiki özü? Birinci etibar bir, sizdeki bar narsa, sizi kerildirirken, sizi güpürtürürken narsa, kimiki özü bu? Özümüzdeki mi? Bu pulu kim verdi? Allah verdi mi? Kandaya kalıp Allah'ın narsasıya siz kerilersiniz. Tasavvuk edin, burada minvayken baş narsaya siz kerilmişsiniz o. Hüttü burada yiyen akıtıya sizi kandisi duyma geldik. Doğru mu? Burada çoğalık bu Kur'an oku verse, ya siz kerilmişsiniz, siz okumadınız onu, o kar okudu onu. Sizi polis başkalarından güpürtürken olsa, maşiniz çıraliliği başkalarından işirirken olsa, karen bu maşini kimi göz aslında? Allah'daki mi? Eğer bu nimet Allah diligini eslesiniz, sizge vaktinçe belirgenliğini eslesiniz, çünkü şükür kertiriş gereğinizde kerilmişsiniz. Sizi kimiz de o? Ya sizi kimi? İkincisi, şu polisi hayriyetke sarf kıldıyız. Peki şu maşinizle adamların hizmetini kıldıyız. Hiç kim kıma oldu, bana tikozu balla taşap koymadı aşınlarına atırken, ben Mercedes bozuyam, benzinli köpüsem ne kıldım? La taşap koysa bu adama tikozu balla, benzin rastlot az olur. Lekin ben Mercedes'in bozuyam ne kıldım? Taşap koydum, şüp geri yatıp özüm gözüm boha verip gelemem. Bana hiç kim kıma gelen işini ne kıldım? Ne koydum. Şunda ikinci doğal iş getirsin. Şu işte kılıçlıydı, Allah sizge verdi tavfikini. Eğer siz kıma gelinizde başkası taşap koyardıyken, lekin şu savab doğal işiydi, imkanını kimge verdi? Sizge verdi mi? Bugün Mercedes'te çıkıp geçişi var idi ki amaçı görüyoruz. Sırf ab çıkmasız nereye Mercedes var almak vardı? Onu sırf ab çıkıp taşamadıyız. Allah sizge izin ver oldu yine bu oldu. Ne mi gekerilas? Üçüncü doğrusu. Aho, taşap düştüyüz. Allah'dan hem dediniz. Allah'ın maşinesiyle hem dediniz. Allah tabi kan ver dediniz. Bir ikisi bu oldu. Üçüncü sürüptü. Hala kabul kılar mı ki bunu Allah? Hacge varıp geldik, Kur'an oku yapız, tarav oku yapız, menekele roze tut yapız. Hala savala bu. وَاَمَّا مَنْ اُوْتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَا اُمُقْرَوْا كِتَابِيَا Biz kursancılığımız bir mahal buladakiler. Kitabımızı on kolumuzda agenimizden keyin kursan buluşurken hakkımız var. On geçe kursan buluşurken hiç kanka sebep kovutu yok. Çünkü et yapmış o bana. Banu Sural'dan bittiyse 70 ibadet kıldı. Eki ülke amana boyan sinisini verildi, onu zina akıllı öldürüp koydu. Zor ibadet han boyan rahip, şeytan geldi de menge iman getirsen, seni kutkarıp kalemende oldu. Senge iman getirmemde oldu. Kale inni bariyum minke, inni ahafullahi rabbil alemin. Ve sana avarıp durup ölüm gel. Şu yette kafir kıldı şeytan, men seninden pahmen, menem Allah'dan korkan. Şunu da sürüp koydu. 70 yıl kıyan ibadet kakak etti. Üçüncü, bu okuyken namazımız, bu okuyken takvayımız hala havadır ekeler. Kabul buladı mı ya ki? Bu muydu mu? Neşte oldu darısı? Neşte oldu? Şurada bu oldu. Yüksüremeyler. Ve tötümsü, bana yine bir de soru. Maşini anladı ki iken. Bu maşinanın yaşlılıkta yol verildiğinden tavfik yemek iken Allah'a dikirken. Kabul kılıç Allah'a dikirken. Bizde ne mi var onda? Şimdi biz iki. Var mı buranın arsa? Buranın arsamız var mı şahsen özümüz iki? Közde Allah'a vergen. Pulda Allah'a vergen. İhtiyar diyem Allah'a vergen. Bu ama başka ne var bizdeki şahsen bizdeki? Mesela bana Allah'a vergen. Bana niye mi Allah'a vergen? Hal diyem Allah'a vergen. Akıl diyem Allah'a vergen. Hareket diyem Allah'a vermese bu muydu? Bitti iş var şahsen bizdeki. Bu günahımız. Günah da Allah'a vermeydi. Biz özümüz kılamız onu. Hop. Bizdeki hemen Allah'a dikiyken, bizdeki nesabına kirliliş mümkün mesela, nememiz bizdikiyken?
Kelinglar, şu günahımız bilan kelinglar agar kelinish bo'lsa. Inson ana shu kelinishlik degan kasal yo'q bo'lishi uchun qarasin-da, o'zini qilgan gunohidan boshqa hamma narsani Alloh bergan. Ixtiyorni ham, aqlni ham, savobni ham, boshqani ham. Bo'pti, men manaqa yomon odamman, men manaqa bir xunlik perlarim, manaqa rasvo sifatlarim bor deb uni yashiramiz-a? O'zimizni narsamizni yashiramiz u, Alloh bergan narsani o'zimizni nima qilamiz? Yuqoriga ko'taramiz. Demak, birodarlar, agar qalbimizda mana shunday bir kerozlik, boshqalarni o'zimizni ustun tutishlik, boshqalardan baland tutishlik sifat paydo bo'layotgan bo'lsa, esimizdan chiqmasin. Birinchi dorisi, bizni keltirayotgan bu pulimiz, bu ilmimiz, bu mashinamiz Allohniki. Bu birodi narsasiga kerilib bo'lmaydi. Ikkinchisi, agar shu qo'limizdagi narsani yaxshilikka sarflab turib, kerilayotgan bo'lsak, Alloh yo'l beruvdi, nima qilyapmiz buni yaxshilikka? Uchinchisi, ha bu qilgan yaxshiligimizni Alloh hali qabul qildimi, qilmadimi? Bu savol bu. To'rtinchisi, gunoh biziki. Agar kelish mumkin bo'lsa, kelinglar shu gunohimiz bilan kelamiz. Ammo Suluh rahimahulloh qol, kafa bil mar'i ilman an yakhshalloh va kafa bil mar'i jahlan an yujibi amalihi. Bir odamda Allohni tanitadigan bir ilmi bo'ldimi, o'sha eng katta ilm shu. Allohni tanitdimi, yetadi shu ilm deydi. Endi bir odam o'ziga baho Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayrul halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ana bir nece günlerden beri birodarlar siz bilan biz mana shu qalbga taalluqli bo'lgan, qalbdagi kasalliklarga taalluqli bo'lgan darslarga gaplashyapmiz. Birinchi suhbatimizda siz bilan biz ana shu Allohning kitobi faqat muttaqinlarga yo'l ko'rsatishligini gaplashgan bo'ldik. Muttaqinlar uchta sifati bor deb aytdik. Bu muttaqinlar g'aybga iymon keltiradi, namozni qoyim qiladi va Alloh rizq qilib bergan narsadan infoq ehson qiladi. Undan keyingi suhbatimizda nimani gaplashdik? Insondagi qo'rquv va xotirjamlik haqida gaplashdik va kechagi suhbatimizda kervozlikda ujub degan kasal ko'rib chiqqan bo'ldik. İnşallah bugün ana şu kasallardan yana bittasi bo'lgan bu hasad haqida gaplashamiz. İnşallah. Mana şu 5 günga davom etib ketadimi, 6 günga yetadimi, inşallah ana şu rizqqa taalluqli darslarni boshlashlikgacha shu qalb kasalliklari bo'lgan bundaycha bir kasallarni ko'rib chiqqan bo'lamiz. İnşallah. Ularni tugatganimizdan keyin ana şu va'da qilingandek, rizqqa barakat olib kirishlikka sabab bo'ladigan 8 ta eshik bor, ana shu 8 ta eshikni gaplashamiz inşallah. Aka boshqa sharoq aytadigan bo'lsak, qalbga xotirjamlik olib keladigan 8 ta eshik desak ham adashgan bo'lmaymiz. Bu endi mana shu aytilgan darslar o'tib bo'lgandan keyin. Bismillahir rohmanir rohim. Qol Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, innal ghilla wal hasad ya'kulanil hasanat kama ta'kulun nar wal khatab. Mana birodarlar, hammamiz bu yerda Alloh taolodan savob umidida o'tiribmiz. Ramazonni roza tutyapmiz, ko'zimizni, qo'llarimizni, a'zolarimizni gunohdan tiyyapmiz, bitta narsa umidida. Odamlar rahmat demakan, odamlar menga bir ishonib, davirat qilib narsalarni ish beramikan degan niyatda emas. Nima niyatda qilyapmiz buni? Oxiratdan umidimiz borligi uchun Alloh taolodan savob umid qilgan holatda. Endi tasavvur qilaylikki, biz bir narsani bir qiylani to'playapmiz, uyga kelib jamlayapmiz, nazarimizni sandig'imizga tashlayapmiz. Uyimizda bir qul chiqib qolganki, bir chekadan olib turibdi. Biz to'lg'izyapmiz. Ancha bo'lib qoldi, Alloh qancha bir son yetib qoldi deb turib sondiqlashgan mahalimizda, sondiqda yaraman bo'lmaganini ko'rgan paytimizda qilgan mehnatimizga achinamiz va kim olayotganligi haqida o'ylanib qolamiz. Siz bilan biz hayotda qilayotgan amallarimizdan umidimiz bu savob. Mana shu savobni qiylanib, kim pul bilan, kim joni bilan, kim moli bilan, kim harakati bilan to'playapti-yu, lekin shunday bir kasal bor ekanki, bu savoblarimizni yo'q qilib tashlaydigan kasal bor ekan. Bu hasad. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam rahmat qilyapti. Albatta, g'illa g'ashlik, ya'ni musulmonlarga nisbatan qalbingizda gina kudurati bo'lishligi
Ve Müslümanlığa nisbeten kalbinizde hasad degen marazını var bu işleri, hasanatları ileride yep tüketedi, hıttı otanını Allah yep tüketken deydi. Resulullah Aleyhisselam aytadı, meni ümmetim üçte neseden herkes kutulamaydı deydi. Yani üçte kesel var ki insanlar hiç kalsın bu keselden aman bulamaydı. Bunlardan bittesi yaman güman, ikincisi hasad ve dördüncüsü şümlen, üçüncüsü şümlenişlik deydi. Hasad degen kesel her bitti insanın kalbinde buladı. Hak mumun bulsun, hak kafir bulsun. Yani kafir diyor, yok hata diyen şey nesesi yok. Bu hakança hasat kıladı mı, gine kıladı mı, onge bol oradı. Çünkü o ahiretten ümidi yok onu. Elbette bol oradı genci o cehennem buladı. Yani Müslüman ki az gene alam kıladı. Hilenip avukatını, şarabını koysa Allah'a razı güçün. Hilenip yukçudan türlü namazlı okusa, hilenip topyan buradan Allah'a yolda infak etsen kısa yok. Lekin şu kıyan işini, savabı sonuna diyen pakırı teşhibi olsa daya. Daryoga borasız, suda pakırda olasız. Uyga kelgunizcha tayda teshik borligi uchun bo'sh bo'lib qoladi. Yana borasiz, olasiz, kelgunizcha to'kilib ketaveradi. Paqirda tayda teshik borligini bilmagunizcha, ana shu teshikni yemamagunizcha, sizni bu mehnatingiz habada bo'laveradi. Xuddi shunga o'xshagandek, agar biz siz bilan biz qalbimizda g'illag'ashlik, hasad degan kasalni chiqarmasakamiz, bizni qilayotgan savoblarimiz Rasululloh hadisida marhamat qilgandek, kuyib ketayotgan o'tinga yoki yog'ochga o'xshab turaveradi. Bana adamlar mana şu üçte keselden herkes kutulamaydı Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Birincisi güman. Yani güman da gelirse bana aytamız falancının yüge barıp çakırsak hadi çıkırmasa okulayken bosa kere de de güman gibi aramız. Ya ki bura bir meclisli yıkılışı etken bosa keç kap gelse hava uzu bir para o. Bizde albatta nime gelir yaman güman kere tekerleriniz ya. Ha kutlu namazını okumayken bosa Kutlanda okuyakendir. Peki bu mesela namazda oturuyor. Peki Kur'an'a oturuyor. Eşitmeyakendir. Degen yakşı yuman kemikti. Albatın mı dediğimiz? Bu ateye çıkmayaptı dediğimiz. Beni gelişim bilerdi dediğimiz. Üçüncü çıkmayaptı dediğimiz. Bu bizi tuhaf mıydı? Üçüncü ateye vahkirmak mıydı? Hadislerde geledi. Bir Müslüman buradayken bir ayıp iş bulsa. Şu ayıp işte bir sebep bile kıyandı. Bir üzürü vardı da. Yüzde üzür kadar onunla yüngediydi. Eğer yüzde üzürde tapamazsan, bir üzürün için üzürde kıdırdı. Yani braderin hakkında hiç kaçan yaman, iman kiltirgenler, köp gümanlardan tiyliler dedi Allah-u Teala Hucurat Suresi'de. Çünkü bazı gümanlar, ne dedi? Günah dedi. Yaman güman hamada bularken, hususen mu'mun bu nasıldan kutuluşunu kere. Peygamberimiz zaten yaptı, kutulamaydı dedi. Yaşı güman kutuluyla değil mi? İçimizden bitti esini çıkıp alalım, esimizi kere. Hakikaten yaşı güman kutuluyla 10 madde vaktinde kege entirgen vaktinde. Bir madde keşke olsa albatı yaman güman kılamız. Bana şuna sen ihtiyat bol işlik gerek. İkincisi, hasad. Bana, ve idâ danan tefala tuhakki. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etiye güman kısın, kavlaştırma deyin. Yani şu adam bir maşinesi bir nacoya cahide tutup bir de nacoya mahalde. Şu bir işi var. Yani güman bu. Allah biladı. Muzulup kagendir, taşak yetkendir cahide maşinesine. Minti özür buluşun, lakin biz yaman olamız. Yani eğer şu kadar yaman güman ikinci metem şey yaptı, yani görsen, ne mahkemede yaptı? Kavlaştırmadı. Bunu fayge geçiş gerek. Bunda bir gap var. Şu gapı yapırken adam, zamanasının ilgi var adamı, mecliste ziyneti buladı. Çünkü davranı kızı tadıyan adam, şuna kalan bir gapı olan kızıydı. İkincisi, hasad. Fayda hasad da falan tabi. Hasad bunu mu? Bana ikide nasıl var? Havas bilen hasad. Haytamız hasad degeni bizi çünkümüzde şu burada genelse sizde bol işleyin. Şimdi değil mi? Havas ondan hemen. Ne mi havas? Havas indeyen bundan, bindeyen bundan. Hasad indeyen bundan, bindeyen bundan. Yani Allah da Allah'ın gibi verilen fazlının onda bulmasından sizde bol işleyin o havalaşı gibi bu hasad. Onda gidip kanarsa sizdeyen borçluydu havas. Demek hasat kılıp bu muydu? Burada var havasam kılıp olmuydu. Hadi eminim ege. Çünkü siz havas kılıyken insanda şu boyligi ve ki siz havas kılıyken şu nesası onu cennet yeterli yaptı mı? Dozak yeterli yaptı mı? Hadi olasın mı? İkide adamda havas kılış mümkün değildir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Özünü bulan havaslı bulamaydı, havasam bulamaydı. Havaslısız, hayatınızdan naşükürlük, narazlı ispat payda bulurdu. Biz deyem bu sayıda düşün hanasadan. O için havas kımıyımdı. Eğer atrafızda hamma bir kıl olsa, iktisadi ahvalı. Havas kımıyım, hiç kim yok, hemen normal yaşıyorlardı, hatırlayacağım. Yani bir ikincisinden barat botu şuna kadar bozsaydı dese, insanda özünü hayatından narazlı giden sıfat fayda bulurdu. İkide adam ki havas kılış mümkün dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kişi de ki dedi, Allah da Allah o kişiye ilim Kur'an bergenidir. Mana la hasada illa fisnetayn raculun ataahu Allahu ta'ala al-Qur'an wa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa an-nahar. Alloh taolo bergan bir kishiga havasisi bo'ladiki, bu Qur'on egasi edi. Qur'onni kecha va kunduz qoyim qilishligi bilan turadi deydi. Ya'ni Qur'onni tilovat qiladi demayapti birodarlar, muhtaram qorakalar, Qur'on o'qishni biladiganlar. Qur'on o'qiydi emas, qoyim qiladi. Namoz o'qiydi emas, qoyim qiladi. Qur'on undan hayotida qanday yashashini talab qilsa, Qur'on aytgandek yashayotgan odam qoyim qilayotgan bo'ladi. Shu odamni Qur'onini havas qilsa bo'ladi. Yana bir kishini havas qilsa bo'ladiki, Alloh taolo unga moli dunyo berdi. Shu moli dunyosini ertaga kech Allohning yo'lida sarf qilyapti. Itob pulini emas, Alloh yo'lida sarf qilayotganligini havas qilish kerak. Çünkü siz havas kıyken pulda Allah şart sizge verip koyken de Allah'a diyor da sarp kılıçlık sizde boradı mı? Bu muydu? Bunu Allah'a buladı. Şuna değil mi? Pulunumaz. Özünümaz. Kılıyken salih amalını havas kısa boladı. Demek hasat bu adamda var narsanı onda yok bulup sizge ötüp alışığını oylaştık bu hasat değildi. Havas, ana şu adamdaki narsa sizden boruşluğunu haklaştı. Özellikle havasdan kalıp olmayacağız. Öz yüzü günüzge harap yaşıyorum da, bana bizde kanaka, din işleri de özümüzden pasrağı bugün adam bir harap durup, özümüzü anca yakşı kıskılamız, tetiği kıskılamız, anca mücü olandan bizim namız, yakşı koyamız. Şimdi dünya işleri de özümüzden balatrağı bugün adam bir harapımızda, bizden şurada yaşamak imiz değiliz. Özellikle de aksi buluş gereğidir. Ben de bu kovalı mı diye buluşluğu gereğidir. Dünya işi de bizden göre hali harabra adam gereken de kalbimizde hatırcanlık, Allah'ı bilgen günlüğü şükür degen sıfat var da olurlardı. Din işleri de özümüzden yukarıda boyun adamı yakarsak, şunlarla karab yetişik gereği degen havas payda olurlardı. Şunda insan hatırcan yaşardı. Bizde ana şu ölçü olarak tezgara bol koyanlık için hammanın hayatında muamma yeterli buradalar. 10 bin bu günde hamle normalde buladı yaptı, 10 bin bunu yaptı, normalde bunu yaptı. Çünkü 10 bin yetkenizi 20 binlik örnü yaptı gözünüzde. 30 bin yetkenizden ki 100 binlik örnü yaptı gözünüzde. Bu tağda çok kısa yokuşarken. Tağda çok kısını görgenizde bana şey en balat çok kadar. Çünkü uyağı görünme yaptı da. Çıkkanızdan ki arkasındaki çok kıken görünürken. O için burada biz ölçü adı torla varışımız gerek. Eğer bu adamda hasat kısaydı yüzüge çıkarma dedi bunu Peygamber sözler. Ne demek yani bu? Hasat kılasan, yaman görasan tilin bilen, kolin bilen körsatıp koyma bunu diyordu. Çünkü bizi kalbimizden ötken günahke, bizge günah yazılmıydı buralarlar. O tilimizge kolumuzge çıkkandan keyin yine günah yazıladı. Allah da Allah bana silerdi, kalbiyle de ötken gılda kaçlıkke günah yazılmıydı, meğer kas kılıp hareket kıyan, yüzüge çıkkandan kişilerge günah yazıladı diyordu. Demek gümanlı yaplaştık, hasatlı yaplaştık. Ve şunlanışlık. Şunlanışlık ne oldu? Ve ila tayyar tefam duyun. Ne miydi şunlanışlık? Şükür günü tike koyuş. Pişağıda dua kılıyken de dasturhanını ap koyuş. Maşine bile az gün aldı ya. Yürü koyuş. Aldı da mışık köpdüler sizler. Ne kadar sizler? bu meselede o kadar adamım. Ben şu köpdüğümü sormayken. Tıkılıyor atıp hayatta. Ha? Tamam da birinci tersit kilinti olsa, hata işit olsa, işi arka yürüyüşlüğü, aldıdan iti yürüyse işi yakşı olur, mişi gosyaman buluşlüğü, buradalar bu bari, bu bid'at, umumun günah boyan işler. Eğer şunlansaydı, yürü aldı geriydi. Yani maşinada aldı yürüp buluşlüğü var. Ben bu elektrikten hem soradım, materyalden hem soradım, bu işin zor ustalarından. Akala, eğer ben şu maşinanı Tehmizki tabanı düşünmeyken bulsam, haki koyular. Aldı getirmen cici yürüp koştuydu bir hikmeti bu anda.
Desem bu materyasiya elektrikka aytdiki hiç qanaqa aloqasi yo'q. Siraz orqa yursa bo'laveradi. Devor geçgani mashinasini taqib qo'yganda bu birinchi ezib bo'lsa ham olib ketib qo'yadi. Shundaymi? Birodar to'r orqa yuraveringlar. Agar shu mashinani orqa yurishlik bilan ishimiz orqa ketib qoladigan bo'lsa, shunchadan beri yurishib ketmayapti, qanaqa olib yuryapti. Demek odamlarda mana shu narsadan qutula olmasligi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytibdi. Yomon gumon, hasad va shundan. Bu domla shogirdlariga mana shunga o'xshagan ilmlarni bidatligini gapiribdi-yu, bir shogirdiniki borsa shupurgini tikka qo'yib qo'ygan ekan. Domla o'zi o'rgatgan bidat deb. Shupurgini yotqizib qo'y debdi. Yomon bo'ladi desa, ha domla, ha bu bidat u desa, shurib qo'y, yomon bo'ladi. Ha nima bo'ladi desa, uch qarilib qoladi degan ekan. Ya'ni ayatlarda shupurayotgan bo'lsa, qoqil yiqilib tushmay olib qo'y desa mumkin endi. Lekin ayatlarda shupurgini oxlasa ish orqaga yurib ketadi, nima qilib qo'y? Bidat birodarlar. Alhamdulillah, mana shu narsani bir 15 yil gapirsangiz, har xil laqablarni qilishardi. Allohga hamdlar bo'lsin, ozgina ilmdan xabarimiz bo'lgandan keyin bu gapni dadil gapirsangiz, odamlar qabul qilyapti. Xo'p. Hasadgo'y odam. Odam mana o'zini qalbini qanchalik tarbiya qilishligi bilan hayotini shirin yoki achchiq bo'lishiga o'zi bir to'g'ridan-to'g'ri sabab bo'lib qolar ekan. Mana ikkita odamni olamiz. Bittasini qalbida hasad bor, bittasini qalbi hammaga nisbatan sof. Ikki xil odam bir xil holatga tushadi. Ko'chada ketayotganda hasadgo'y odam yomon ko'radigan odamini chiroyli mashina mingib o'tib ketganligini ko'rdi. Uyga kiradi, uyga kelganda bola chaqasi uyda yo'q, nariyoqqa ketibdi. Svet ham o'chib qoldi o'chashgandek, jim o'tirish kerak. To svet yonguncha, to bola chaqasi uyga qaytib ketguncha uni qalbida nima yonadi? Hasadgo'yni yolg'iz qolishligi azob, mashaqqat. Chunki hayga o'tib ketgan mashina ko'zga kelaveradi-da, qaynaveradi mana. Endi taqvodor bo'lgan, qalbi birovga nisbatan g'illag'ashlik bo'lmagan odam yolg'iz qolsa mazza qiladi. Bola chaqa ketibdi, svet o'chib qoldi. Tasbih aytib o'tiradi mazza qilib. Yodlagan Qur'on takrorlab o'tiradi. Bir xil holat. Hasadgo'y bilan qalbi xoli odamga hasaddan. Bittasi uchun bu holat rohat, bittasi uchun bu rohat azob. Demak, svet o'chib qolishini kimga rohat bo'lsa, kimga azob bo'lar ekan. Bu insonning o'zini qalbini holatiga qaralar ekan. Hasadgo'y uchun deydi ulamolar mana 5ta musibat bor deydi. Mana hasad aytdik, birodagi narsani sizga o'tib qolishligini xohlashligingiz. Birodagi narsani unda bo'lmasligini xohlashligingiz. Birinchi unga beriladigan musibat. G'ammun la yanqotiya. Hech qachon tugamaydigan nima? G'am. Chunki albatta kimdir sizdan qarzdir, masalada nima bo'ladi? Baloq bo'ladi. Agar ko'ra olmaslik sifati bo'ladigan bo'lsa, bu insonning hech qachon g'ami nima bo'lmaydi? Tugamaydi. İkinci beriladigan musibat. Musibatun la yujra alayha. Bizi har birta qilayotgan ibodatimiz mashaqqat birodarlar. Roza tutyapmiz mashaqqat. Masala eshityapmiz mashaqqat birodarlar bu ham. Ishonaveringlar. Sadaqa qilayapmiz mashaqqat. Lekin bu mashaqqat uchun ajr olamiz, haq olamiz Allohdan. Lekin hasadgo'y ham mashaqqat chekadi, hasadgo'y bo'lgan, lekin bunga ajr olmaydi. Uchinchi beriladigan musibat mazammatun la yuhmad biha. Malomatga qoladi, mazammatga qoladi, maqtalmaydi bunaqa odam hech qachon. Haqni gapirib qo'yib dunyoda malomatga qolgan bo'lsangiz, qiyomatda maqtalasiz. Haqni gapirib odamlarni yomon degan bo'lsa, mazammatga uchragan bo'lsangiz, qiyomatda Alloh taolo darajasi ko'taradi. Lekin hasadgo'y dunyoda mazammat ham qilinadi. Oxiratda bunga ajrala olmaydi. To'rtinchidan Alloh azza va jalla bu bandasiga g'azab qiladi. Chunki Allohning bergan fazli marhamatini bandalarga shoshib qo'ygan marhamatini ko'ra olmayapti. Allohning bergan qismatiga norozi bo'lyapti. U vujudi zarar hasadgo'ylik. Avvalambor insonni o'ziga zarar. Agar siz hasad qilganingiz uchun hasad qilayotgan odam bir yerda bir kamayib qolganda-yu tushunardim endi, yomon ko'rgancha hasad qilib qo'ydingiz deb. Hasad qilganingiz bilan unga nima ziyon yetkaza olasiz? Kimga zarar bo'lyapti? Qiynanib misqonlab topgan savobingni botmonlab o'tindaqa kuydirib tashlayapsan inson hasad qilishlik bilan. Va to'rtinchisi tug'loqo alayhi abvabut tawfiq. Menda ham o'sha qop bo'lsin deb intilyapti-ding. Shunga yetishlik yo'lini Alloh to'sib qo'yadi deyapti.
Qariylar da tinimsiz hasadda yashaydigan, tinimsiz hasadini tilga chiqaradiganlarni qarang-da, haqiqatan o'sha narsa bo'lmaydi unda. Nimaga bo'lmaydi desa, Alloh taolo o'nasha yetaman deyotgan narsasiga to'sib qo'yadi yo'lda deydi. Havas qilganida ehtimol yetishi mumkin, lekin Allohning qismatiga norozi bo'lgancha Alloh taolo hech qachon bermaydi unga narsani deydi. Umrini oxirigacha hasad qilib o'tib ketadi bu odam. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalardan birdan rivoyat qilinadi. Kunlarda birda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan o'tirganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Mana hozir oldinglarga bir kishi tahorat olib kirib keladi. Albatta u jannat ahlidan" dedi. Sahobalar qatta shuda bir oddiy odam kirib keldi. U Abu Bakr emas, Umar emas, oddiy bir kishi kirib keldi. Deyarli hech kim tanimaydi. Sahobalardan. Ertasi kuni o'tirishib yana Rasululloh aliga gapni qaytardi. "Hozir oldinglarga jannatiy odam tahorat olib kirib keladi" dedi. Yana qarab turishdi, kechagi odam kirib keldi. 3-chi kun aytdi, 3-chi kun ham o'sha odam kirib keldi. Abdulloh ibn Amr roziyallohu anhu aytdiki, "Bu odamda nima ishi bor ekan? Jannati deyapti Rasululloh sollallohu alayhi vasallam" dedi. Hali kishining uyiga bordida aytdiki, "Birodar" dedi, "otam bilan chinga kelisha olmay qoldik, 3 kunga kirmayman deb bir qasam ichib qo'ydim. Shu uyingizda 3 kun tunasam maylimi" dedi. Islomda birodarlar mehmonda 3 kun haqqi bo'ladi. Ishga kiramiz deymiz. Yarim yoshidan qaytaman deydi. Ketayotganini bir aytib qo'yamiz. Ishga kirar deymiz. U ham biladi ichingizdagi narsani. Siz ham bilasiz uni ichingizdagi narsani. Mehmonda haqqi 3 kun. 1-chi kun o'zingiz yeyotgan ovqatdan sal ziyodaroq ziyofat qilib berasiz. 2-chi, 3-chi kuni o'zingiz yeyotgan taomdan beraverasiz. 3 kungacha so'rab bo'lmaydi nima keldingiz dedi. Bu hayol birodarlar. Hozirgi zamonda aqlimizga mehmonxona degani, hoji aka mehmonxona degani. Ana shu mehmon kelsa, indamasdan keyin yotib qolish kerak bo'lgan xona edi. Hozir mehmonxona degan faqat ziyofat qilganimizda, iftor yoki to'y qilganimizda kirgizamiz u mehmonxonaga, boshqa payt u mehmonxona emas. Otalarimizning ichki tashqi hovlisi bo'lgan. Tashqi hovliga shuni kirib kelavergan, hojatxonasi ham bo'lgan, yotoqxonasi ham orqa tomonda ayollarga xotin-xalajga og'ir demagan, qo'shib turlar demagan bizga o'sha. Chunki ular to'ydirib ashotini olmaganda sani qilib aylantirib yuzagan, sani keng bo'lsa tushdi ko'proq bo'lsa. Ular bunaqa ham bo'lgan emas. Ularda mehmonni hisobi bo'lgan, uyni o'rtasiga solgan, uy planda. Nargi tomon ayollar tomon, bu erkaklar tomon bo'lgan. Hali kishiga 3 kun qoladi. Abdulloh ibn Amr 1-chi kun qarasa, namozini o'qidi, xutonni o'qidi, bismillah dedi, Allohu akbar dedi, yotdi uxladi. Ertaman turdi, har oddiy mo'min qiladigan ishni qildi. 2-chi kun qarab turdi, 2-chi kun ham hamma qiladigan ish, birorta bir oshiqcha ishi yo'q. 3-chi kun qaradi, 3-chi kun ham bir oshiq. Kechasi turib namoz ham o'qiyotgani yo'q oshiqcha. Jabr sadaqani do'ndirib, sadaqani qo'rmayapti. 3-chi kun ketayotib, xallashatib aytdiki, taqsir. Meni sizning yuzga kelishimdan maqsad mana edi. Rasululloh sizni jannatiy degan edi. Shuni sirni bilgani keldim dedi. Siz ko'rgan ishdan boshqa oshiq ishim yo'q dedi. Abdulloh ibn Amr orqasiga qarab ketib qoldi, to'xtang dedi. Ha, bitta ishim bor dedi. Har kuni kechqurun uxlayotganda qalbimda hech qaysi musulmonga nisbatan g'illag'ashlik, hasad bo'lmaydi menda dedi. Meni qalbim hammaga nisbatan sof dedi. Abdulloh ibn Amr aytdilarki, "Ha, ehtimol shu bo'lsa kerak siz jannatga kirib ketgan amalingiz" dedi. Qiyinmasa pul ketmaydi bunga. Vaqt ketmaydi bunga. O'shuning uchun qiyinda bu. Bu qalb kasalligida bu. O'shuning uchun aytibdi. Attaqvo ha huna deb payg'ambarimiz 3 marta ko'rsatdi. Bir kishi Hazrat Umar masjidga kirsa, mana shunday qilib bo'yni mana qilib olib o'tirgan ekan, jap taqvoli bo'lib. To'g'ri o'tirgan ekan Hazrat Umar. Yuragida o'tib bor odam bo'lgan. Taqvo bu yerda bo'lmaydi degan, taqvo ma'da bo'ladi degan ekan. Jalas suvo bo'lib, aliga esli bo'lib yuramiz-ku. Birodarlar, taqvo ma'da bo'ladi. Bu taqvoda borligini faqat Alloh biladi. Agar mana shu joy tuzalsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytilarki, insonda jasadda bitta a'zo bor. Agar shu a'zo tuzalsa, butun jasad tuzaladi. Agar shu a'zo buzilsa, butun jasad. Alava hiyal qalb. Bu qalb dedi. Mana kecha kerozlikni gaplashdik. Bugun hasadni gaplashyapmiz. Birodarlar, bitta-bittadan yo'q qilsak, bitta-bittadan inshaalloh yaxshi bo'lib qolamiz. Alloh taolo hadis qudusida aytadi, "Banda men tomonga qarab bitta qadam bossa, men unga qarab 2 qadam bosaman" deydi. Biz faqat Alloh tomonga intilaylik-da. Men bugundan boshlab hasadni yo'q qilaman deb qasd qilib aytaman.
yomon ko'rgan odamingiz chiqib ketishingizdan. O'sha birinchi qadamni siz tashlanda, yaxshi muammo qo'yib, men ikki qadam bosaman deydi. Banda men tomon qarab yursa, men u tomonga qarab yuguraman deydi. To yaxshi ko'rib qolaman uchrashganimda deydi. Yaxshi ko'rib qolsam ko'radigan ko'zi, ushlaydigan qo'li, gapiradigan tili o'zim bo'laman deydi. O'zim nima qilaman? Boshqaraman shu bandani. Bir kishi qalbida musulmonlarga nisbatan g'illag'ashligi, hasadi yo'qligi tufayli jannatga kirib ketgan ekan. Alloh taolo ana shu hasadni qalbidan chiqarib tashlaydigan, hamma musulmonlarga qalbida nasihat bo'ladigan bandalardan qilishini so'raymiz. Chunki hasad go'di yolg'iz qolishligi azob, qalbida hasadi bo'lmagan, taqvodor bo'lgan bandani yolg'iz qolishligi rohat. Birodarlar, hayotimizni shirin qilishlik, achchiq qilishlik faqat o'zimizdan bo'lgan harakatga bog'liq. Alloh taolodan tavfiq bizdan duo va harakat. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala xayri xalqi Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajmain. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatulloh taolo va barakatuh. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahih hadislarda marhamat qilib aytadiki, Yuhramu min ibn Adam kullu şey illa thnatan al-khirsu wal-amal. Sadaqa Rasulullah. Ana sizlar bilan bir necha kundan beri qalb kasalliklari haqida gaplashib kelyapmiz. Qo'rquv haqida gaplashdik. Kervozi haqida gaplashdik. Umid haqida gaplashdik. Yana aytdikki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning mana shuni bir hadislarida Ala inna fil jasadi mudghatan idha saluhat saluhal jasadu kulluhu. Albatta insonning jasadida bir parcha bir kichkinagina a'zo bor. Agar shu a'zo tuzalsa butun jasad tuzaladi. Va mana shu a'zo buzilishligi bilan butun jasad buziladi. Ala wa hiya qalb. Albatta u qalb dedi. Mana shuni shior qilib sizlar bilan bir necha kundan beri qalb kasalliklari haqida gaplashyapmiz. Mana bugun sizlar bilan gaplashadigan bir mavzuimiz mana shu quyidagi aytilgan hadis bilan boshlanadi. Rasululloh marhamat qilib aytadiki, inson bolasidan har qanday narsa olib qo'yilishligi mumkin. Inson har qanday narsasidan ayrilib qolishligi mumkin. Boyligidan, sog'ligidan, obro'yidan, chiroyidan. Lekin shunday bir kasal borki, hech qachon insondan bu ayrilmaydi. Bu xirs va orzu havas. Yana bir odamda tafaraz qiling, beli uzilib ketdi-da, yurishligidan umidi uzildi. Boyligidan ayrildi, yotib qoldi. Lekin hech qachon uning qalbida xirs, dunyoga bo'lgan muhabbat ana shu tuzalib qolsa bir kuni, yana shu qaytadan dunyoda qo'lga kiritishlik xirsi, havasi yo'qolmaydi. Bugun mana shu xirs haqida gaplashamiz. Xirs bir narsani qattiq xohlashlik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana quyidagi sahih hadislarni marhamat qiladi. Osha rasululloh haqidan so'rashdiki, Ya ummul mu'minin, ma aktaru ma kana yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam idha dahala al-bayt. Oshonamizdan so'rashadiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uyiga kirgan paytda ko'proq qaysi gapni aytar edi? Qaysi gapni ko'proq takrorlardi deganda, oshonamiz Rasulullohning quyidagi hadislarini aytadi. Law anna ibn Adam wadiyayn min dhahabin latamanna ilayhi mathalisan, wa la yamla'u jafa ibn Adam illa turab, wa yatubu Allah ala man tab. Innama ja'ala Allahu ta'ala hadzal mala liyuqama bihi as-sala va yu'ta bihi az-zaka. Rasululloh uyga ko'p payt kirgan paytda ko'p takrorlaydigan so'zlar shu deganki, agar inson bolasiga ikki vodiy oltin berilsa, bir vodiy degan rivoyatlar ham bor, bu yerda ikki vodiy deb aytilyapti. Ya'ni mana bunday tilla bo'lsa, o'zi yetadi deb o'ylaymiz birodarlar. Agar g'ishtdek bo'ladigan bo'lsa, yana yaxshi. Agar mashina deb oladigan bo'lsa, biz uni qancha pul bo'lishiga tasavvur ham qila olmaymiz. Kalkulyatorimizga sig'maydi birodar. Uni grammi falon pul turadi, to'g'rimi? Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Sulaymon tog'ichalik demayapti. Bir vodiy demayapti. Ikki vodiy deyapti. Aytamiz-ku, agar meni mashinacha pulim bo'lganda yetar edi deymiz. Birodarlar, u quruq gap. Agar shu gapni gapirib odam, men gapimda rost gapiryapman, menga yetar desa kazzob deb qo'yib o'nish odamni. Chunki Rasululloh bir vodiy emas, ikki vodiy oltin berilsa, uchinchisini orzu qilardi deydi. Biram-biram odamlar bor dunyoda. Shvetsiyalik bankadagi pullarini nolini Alloh biladi.
Özleri biladi. Lekin nima yetmayapti shularga? Agar inson balasının kalbi Allah'a bo'lgan muhabbat bilan avara bo'lmaydigan bo'lsa, dunyoga bo'lgan hirs, dunyoga bo'lgan muhabbat bilan to'ladigan bo'lsa, hech qachon to'lmaydi. İnsonni ko'ziga butun olamlar sig'ib ketadi. Shunaqa chuqur bo'ladi va bir hovuch turpoq bilan to'lib qoladi. Haqiqatda. Dunyoda qarang, atrofingizni qarang, biram-biram boylar bor. Shularga nima yetmas ekan, o'lib qolib savdo qiladi, 5 so'm ustida tolashadi va o'shalarga kerak-da pul. Ya'ni İnsonning qalbi qancha och bo'lsa, shuncha ko'proq talab qiladi. Mana haligi zamonamizda oladigan bo'lsak, hali Microsoft degan kompaniyani prezidenti bor. 5 yil burun eshitganimda 300 milliard dollari bor edi ekan. Ya'ni u qanaqa pul? U programma ishlab chiqaradi, kompyuterlarga shuni sotish evaziga puli ko'payadi. Ya'ni aksiyalar ko'payib turadi. Kuniga pul tug'ib turadi. 5 yil burun yer yuzidagi 6 milliard odamga bir mahal nonushta berishiga qurib yetardi ekan. Mana shunga nima yetmasdi. Ishlayapti yana. Lekin shuni og'zi tan bilmas ekan birodarlar. Shu kishini og'zi tan bilmas ekan. Inson balosi to'lmasligini hammamiz bilamiz. Aytaveramiz, lekin hayotda amal qilyapmizmi, qilmayapmizmi, Alloh bilsin. Biz sevatda suv tashimoqchi bo'lgan odamlarga o'xshaymiz. Qalbimizni dunyo bilan to'ldirmoqchi bo'lgan paytimizda. U sevat bilan suv olib kelish mumkin bo'lmagandek, insonning qalbi hech qachon dunyoga to'ymaydi. Qalb faqat Allohning zikri bilan orom olishligini Qur'onda Alloh taolo marhamat qildi. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Mana 10 ming bo'lsa yetadi deganmiz. Bo'ldi bo'lganlarda. Yetdimi? Yetmadi. Endi 50 ming bo'lganda yetadi dedik. Bo'ldi. Yetdimi? Birodarlar yetmaydi. Rasululloh ikki vodiy deyapti. Desa, 3-chi vodiyni orzu qiladi deydi. Inson balasini qornida de Rasululloh faqat tuproq to'lg'izadi dedi. Va Alloh taolo tavba qilgan bandaning tavbasini albatta qabul qiladi. Endi bu pul nima uchun berilgan? Mana aytyapmiz, kiyimni issiqdan sovuqdan saqlama qilishiga, saqlanish uchun kiyamiz. Telefonda uzoqimizni yaqin qilish uchun ishlatamiz. Har bitta narsani Alloh taolo belgilab qo'ygan bir vazifasi bor. Mana mikrofonda ham o'zining vazifasi bor. Shu vazifa bajarilmasa kerak emas, tashlab yuboramiz buni. Shundaymi? Pulni Alloh taolo nimaga bergan desa, namoz qoyim qilinishligi uchun, zakot sadaqa berishligi uchun deydi. Demak, bir inson dunyoda qancha topganligi farqli bo'ladi ikkinchisidan. Qancha bo'lishidan qat'iy nazar, shu topgan puli bilan namoz o'qiyotgan bo'lsa, zakot sadaqasini berayotgan bo'lsa, pulni o'zining vazifasini nima qildi? Bajaribdi. Dunyoda insonlar qo'lida dunyo matosi ozroq bo'lganiga doim xavf olib kelgan va qiyomatgacha xavf boradi. Lekin bir kun borki, inson qo'lida dunyo matosi ozroq bo'lganligiga xursand bo'ladi. Bu qiyomat kuni. Oddiy narsa, aeroportda o'tayotganingizda qo'lingizda 6 ta chamadon bo'lsa, 6 ta mashaqqat u. Qo'lingizda chamadoningiz bo'lsa, yengil o'tib ketasiz. Birodarlar, qo'lida dunyosi bor birodarlar kambag'allarga berganda, tamojiga mumkin oldirib olib o'tib ketayotgan bir odamga o'xshaydi. Olib o'tib berishadilar yaqin. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshqa hadisda marhamat qiladi. 3 kishiga 3 narsani va'da qilaman deydi. Ya'ni sen falon sifatlarga ega bo'lsang, falon sifat albatta seni yoningda qo'shimcha bo'ladi. Lil mukabbi ala dunya wal harisi alayha wash shahihi biha faqrun la ghina ba'dahu wa shughlun fala faragata minhu faraga wa hamdun la faraja ma'hu. Dunyoga mukkasdan ketgan odam bo'lsa 1. Dunyoga haris bo'lgan bo'lsa 2 va baxil bo'lgan bo'lsa dunyoda. Bu cholda odamga nima va'da qilingan? Dunyoga mukkasdan ketgan odamga hech qachon tugamaydigan faqrlik beriladi deydi. Yetmaydi, doim kambag'al bo'laveradi. Kechatdi-ku, o'lchov qanaqa edi? Islom bizga qo'ygan o'lchov. Dunyo ishlarida o'zimizdan holi harobroq bo'lgan odamga qarasak, shukr degan sifat paydo bo'ladi qalbimizda. Alhamdulillah, onamchalik emasman deysiz. Din ishlarida o'zingizdan yuqoriroq bo'lgan odamga qaraganingizda, shularga yetishim kerak degan g'am bo'lardi-da, xotirjamlik paydo bo'lardi. Lekin bu o'lchov teskari bo'lib qoldi bizda. Dunyo ishida doim bizdan kimdir oldi-da, yetolmayapsiz qolib, din ishlarida qarasiz ancha-muncha odamdan yaxshi bo'lib qolgansiz. Shuning uchun o'lchov chatoq bo'lganligi uchun hech hisobimiz to'g'ri chiqmayapti. O'lchov chatoq birodarlar. O'zimizning shaharda bo'lgan ish, bittasi bozordan metr olib, uyini romlarini o'lchab turib, plastik qiladigan joyga olib boribdi.
Parastlik kılabiyanlar, ram kılabiyanlar, o şey ölçüyorlar, ramda kadar akkarısı, doğru kem yaptı. Kişkine kem yaptı, o bir kıtadı metreydiyken, sal, urup alınken metreyken. Yani, ana şu işhanedeki metre bile, ana şu üyde ayasının metre bir kılabiyanı doğru kem aradı. Lekin ölçü ol çatalı gücüm, ular hakikaten milimetreye doğru kemasın, kliyenti metre çatalı gücüm için ölçü ol çıkmıydı. Biz eğer dünya matası bulan kalbimizi hatırcam kumakçı olup, dünya bulan toyuşumuzun külge kadar hayal gebereken bizi bu hantama bomeli, bomeli gibi aynı şey bu. Ram doğru gemiydi daim buradalar. Ya kattaki koradı ya kişi nefim koradı. Mükkesiden dünyaya kul boyan kişi hiç kaçan boy bomeydi. Daim fakir buradı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu sahih hadislerde vadakli yaptı. Dünyaya haris boyun adam gel. Hırs koyup dünyanın ketinden kuvala yürüyen adamdı. Gama fakat pul tapışı olsa hiç kaçan boş vakti bu miydi onu diyordu. Hatta anasını aldığı kirgani vakti bu miydi? O karındaşıyla opasını geldi koyayım. İş köptü. İş köptü. Bana inşallah bu neşekürler deyken bana şu rızka taluklu derslerde başlayamaz. Hatır canlıkke taluklu. Ana şu rızka barakat apkaladığın işlerden bittiyse sekiz teşiden bittiyse. Sile-i Rahim deyilken. Sile-i Rahim ne demek yani? Karındaş uruğdu halıdan havar alışı. Opa singil birinci nabatta, ota ana, eke ülke, ondan ki amma hala tağala. Mana şu nasanı hisseler dedi Peygamberimiz. Ömrülerge bereket geledi, rızk ilerge kimlik geledi dedi. Yok biz bunları da ziyaret kımasdan, bazardan isteyip bu berekeni. Fabutaka indallahi rizka ve abuduhu ve şkuru. Rızkını bırakalar bazardan, kendilerden, maşinadan, dökenden toplayalımız. Yakşı da düşün olaylı. Rızkını meni huzurundan isteyeler dedi Allah. Menge ibadet kılıç bilen, men etken işte kılıç bilen yaşayırlar da, men veremem barakene de yaptı Allah. Allah bir yada dese bir akıta şey yaptı sözümüzü. Dünyada keteden kuvuyen kişinin hiç kaçan boş vakti, hakikatte de, boş vaktimiz bomba yaptı, doğru mu? İş yok. Özüm de karası, absalıklı bekarçı özü. Lekin dünya keteden kuvuyenliği de, anmasını varıp görüşüydü, bu bekarçılığı da bolar girişliydi. Ammeyeni halini ziyaret koyup durup, az yine hareket kıyınırdı da, Allah beri arada sen bir adı uzun koyu yapsan özü. Rızkını Allah'ın huzurduğunu istiş gerek buradalar. Allah, kim dünyaya hareket kılış gerek? Kadamdır, basın. Ve dünyada bakır boyun kişiye, hiç kaçan tügemeydi yani, gamını veremem deydi. Koludan pulu ketip olsa, yani koludaki pulu, kalbiye cahlaş koyan kişi, pul çıkıp getirken, körgende canı çıkıp getirken buladı. Pul, ciğerden buladı. Ciğerden bir çekersin, üzüme kendine buladı. Eğer insanda, pulge bakırlığı olsa, pulge şunu muhabbeti kiralıyken olsa, bu insanın hiç kaçan gamı tükenmedi. Çünkü her gün önüme kılış gerek, çıkın kılış gerek buradalar. Bala çaka bakış gerek, sivetke gazete ulaş gerek. Her sefer dadası, savun tükenmedi dese, yenemediydi. Çünkü yüreğinden çıkıp geri yaptım. Oraya sardaşı Allah'ın büyürü olmaz mıydı? Kursan bolu sardaşıya gelemez mıydı? Özümüz de olaydı hanımız. Şu ettemende pul sormasaydı arada da çıkıramış şunu tekerde yatıp. Bu anaşı dünyaya bakan muhabbatlı belgesi çöntüden çıkıp gelmeyken bir gün. Bana Ali İbn Abi Talib aytadı, sılardı ikide kasarlığa düçar bu parçalardan kattı korkamam dedi. Bu arzu havasına verilip geçişlik ve havai nafsilerge kul bu balışlıgiler deydi. Bu, kaygı o barada bu kesal. Bana arzı havas burada. Oğul görsek, yigimata teri gekemiz. Kız görsek, sonduğa çağımız. Ne dediğimiz onun adını? Arzu havas deyimiz. Şu arzu havaslı yolu da kul bu keti yapmış. Bir oğul bala, Allah'a da bir yolu da bala çakasın, bakış için bir şey rastlaya bari işlep gel yaptı. Kaçırdık. Dua agen. Ne kadar dua agen? Topkenin. 6 ay işlerip geliyordu da 15 günde sabah koyup durup topkenin toyu dua icabı böyle yaptırırlar. Tayinle şamal etsin topkenin. Tayinle tümle şamal eti yaptı topkenin toyu sabah yaptı. Yani keti yaptı. Yani hatırlarda kolada boyanda güçlü müsü hayatımızı rahbariyatı. 2 metre materyal da durup 6 ay işlep gelen haçırdı mehnatını kökke soğuru yaptı. Arzu havas. Ne var bizi kızımız yerden çıktı mı? Ne var bizi oğlumuz kozu korunakken mi? Ne var ki bizim için hal mazarap gelmeydi? Kayadan çıktı şu narsalar. Ota kördüsü var, çakırgı var, tıkılıp gitken bu narsa. Buradalar eğer erkeğlerde kolada bulsa bu narsada kamerabı olardı.
Orzu havas. Biz hem adamlarda da yaşayalım. Polancı melekler pardıydı ki dedesi, biz hem girmesi bu muydu? Bana adam aleyhisselamda vafat ettiyken de ki, yani 5'te nahsatı var eken. Şunu oku bir hemen. Şurada çıvalı nasihatler eken. Subhanallah. Havai nafski ergeçlik. Bana orzu havaske berişlik de yaptı Ali ibn Abi Talib. Sizlerge ahiratta isten çıkar gizip koyardı. Şimdi maşı pardıydı varışım gerek. Polan pullik. Ha o bildiniz. Endi kafil qolishim kerak. Ha qildingiz. Keyin mana g'ilom solishim kerak. Qildingiz. Keyin titan diskga qo'yishim kerak. Keyin tinga changer menjer qo'yishim kerak deb chiqaveradi. O'sha orzu havosi ko'pligi o'lim borligini esdan chiqarib qo'yadi deyapti. O'lim haqida gapirsangiz, og'zingiz shamol olsin deydi. O'lim haqida gapirsangiz, eshitishni xohlamaydi. Chunki orzu havosi nima? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday chizdi sizlar. Bunday chizdi-da, mana u dedi insonda dedi orzu havoslari dedi. Shart o'rtasidan chiz bu dedi ajal dedi. Biz kimimiz bilamiz? O'sha orzu havosimizni hammasi yetishligimizni. Biz orzu havosimizni jaloramiz, ajralsak kesib ketaveradi. Orzu havosga ko'p berilsanglar, o'lim desdan chiqarib qo'yasizlar. Endi havoi nafsingizlarga ergashsanglar, haqqa itoat qilishdan to'silib qolasizlar dedi. Ko'nglingiz xohlamay qoladi haqni. Bo'lsa mumkin emas desa, ko'ningiz yoqmaganligi uchun u gapga itoat qila olmaysiz. Kasal haqida gaplashyapmiz birodarlar. Orzu havas dunyoga mehr muhabbat qo'yishlik. Ali ibn Abi Talibdan Hazrat Umar bir nasihat qilishligini so'raganida Ali ibn Abi Talib aytadiki, "Ya'milal mu'minin, agar sohibingiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yo'liqishlikni xohlasangiz, ko'ngingizda soddaroqni kiying. Odmiroq yuring." Orzu amallar, orzu havaslarni qisqaroq qiling, Rasulullohning yonida bo'lasiz deydi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etganda bilamiz, uyda hech narsasi bo'lgan emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning uyiga mehmon kelganda, Rasulullohning mehmonligiga kim ziyofat qilib beradi desa, bitta sahoba turib men deya olgan emas. Qo'lida yo'q bo'lgan. Ziyofat deganda birodarlar, bizning ziyofatimiz emas u, qaymoqli somsasi, uch xil mazari bilan. Ular bir mahal qonini to'yg'izib qo'ysa mehmonda, shu ziyofat deyna o'rgan. Qaraylardi, kimimiz shunaqa bir ziyofat qilib bera olmaymiz? Rasululloh sahobalari kambag'al bo'lgan, Rasululloh o'zi kambag'al bo'lgan. Lekin hayot shirin bo'lavergan. Abu Darda roziyallohu anhu puldor bo'lgan, juda katta puldor bo'lgan musulmon bo'lguncha. Lekin islomga kirgandan keyin, iymonda mazasini qalbiga tushib, iymonda halovatini totib qolgandan keyin dunyoda sal surib qo'ygan ekan. Nimaga? Agar deganki Abu Darda roziyallohu anhu bu hali qo'lida yo'q bo'lganligi uchun, ya'ni yo'q bo'lgandan keyin qanaqa bu iymon bilan mazza qilishga majbur dedi. U bo'lgan qo'lida, lekin surgan, solishtira olgan dunyoning muhabbati bilan iymonda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedi, masjidiga bir devor do'konim bo'lsa, sharoit qarang. Kuniga 1000 dinor foyda qilsa, 1000 dollar deymiz, ishlatib yotganda. 1000 dinor foyda qilib turib, 5 mahallamizni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam masjidida o'qisam, shunaqa sharoit bo'lsam, shu tijoratni qilmadim dedi. Nimaga? Sharoit zo'r desa, namozda turganda baribir qalbim dunyo tijorati bilan ovora bo'lib qolardi. Hozir kiyimlar kelib qoladi. Hozir Namangan keladi. Hozir Qo'qon keladi. Juma nari beri ozon ashga taqa boramiz. Alloh akbar deymiz, to'rt rakat nari beri qochamiz. Kiyimlar ketib qolmasin deb. Namozda turganimizda hisob kitob turadi kallamizda. Abu Dardo iymon namozasini tushunib qolgandan keyin ko'pam, bari o'lib ketdi hammasi. Abu Jahl ham o'ldi. Abu Sufyan ham o'ldi, iymon keltir Abu Sufyan. Qorun ham o'ldi, Qorun alayhissalom ham o'ldi, Firavn ham o'ldi. Kim nimani olib ketdi? Hamma gunohlarni boshlanishligi 3 ta gunohdan boshlanar ekan. Bu hirs, hasad, kibr. Agar tartib qilsak, hasad, hirs, kibr. Shu 3 ta kasal bo'lmasa insonda boshqa gunoh bo'lmas ekan. Bu mana shu hamma gunohlarning boshlanishi ekan. Hasad kimdan bo'ldi? Birodalar, birinchi kibr bo'lmagan gunoh, birinchi hasad bo'lgan. Odam alayhissalomda jannatda Alloh taolo ana shu 60 metrlik haykal surati yaratib qo'ygan paytda shayton kelib hasadi keldi. Iniga kibr qildi, sajda qildi deganlar. Hasad shaytondan bo'ldi, hirs Odam alayhissalomdan bo'ldi. Qaranglar, Alloh taolo jannatga Odam alayhissalom bilan Havo onani yaratib turib, mana jannat dedi. Birodalar, jannat nima kerak bor yana boshqa yerda? Shayton nimalar bilan aldagan? Umuman kerak bo'lmagan narsa bilan aldab qo'ygan.
Mana cennet sizlarga dedi. Xorlagancha yashaylar dedi. Xorlagancha yeylar ichinglar, och qolmaysizlar, chanqamaysizlar, o'lmaysizlar, qiylanmaysizlar. Jannat birodalar. Shayton nima deb keldi? Bilasizlarmi dedi? Sajda qil deganda sajda qilmadi, chiqarib oldi Alloh taolo. Alloh taolo aytdi, shayton sizlarga dushman dedi. Mana jannat dedi. Mana bitta daraxt dedi. Aniq matematika, oddiy matematika. Mo jannat, mana daraxt, mana shayton. Ikkita narsani aytyapti Alloh. Shayton bilan daraxt aytyapti. Shayton kelib nima deb aytdi? Sizlarga abadiy mulk va bitmas tuganmas boylikni beradigan daraxtni ko'rsataymi dedi. Ya'ni tugamaydigan hayot va bitmaydigan nima? Birodalar, jannatni pul demak kerak yuqorida. Ola ko'ringlar-chi? Jannatda o'lmaysan deganida abadiy hayotni nima kerak yuqorida? Kerakmi shu ikkita narsa? Xuddi shu yoshaganda dunyoda oshchasi ham kerak emas birodalar. Çünkü cevap veriş var. 100 kilolu adamın bitti ayağı 50 kilodan düşüşerdi. 50 kilo olsa 25 kilodan düşüşerdi. Şivabranı tiyer değil mi? Bir gün olur getirdi şu yüzyılda. Buradalar dünya kança köp olsa cevap geldi şunca köp olur. Dünya diyen ahiret diyen. Başka ayette geldi. Bilesler mi paraladı gördü bana şu darakta nemege yemeyle dedi sizler gelirler. Silardi abadiy hayot kechiruvchilardan bo'lishlarini xolamadi va farishta bo'lishlarini xolamadi dedi. Ha birodarlar, farishta bo'lib qolsa, jannatda nima kerak bor? Yeyish, ichish bo'lmasa, erkak ayolli bo'lmasa. Kerak emas narsalar bilan shayton nima qilib qo'ydi? Oldab qo'ydi. Birodarlar, Alloh taolo aytadi, otalaringizni shayton adashtirib jannatdan chiqarib yuborganda sizlarni ham adashtirib qo'ymasin. Sizlarga oshiqcha ko'p kerak bo'lmagan narsalar ko'tidan quvurilmanglar deyapti. Mana aytdik, hasad shaytondan bo'ldi, hirs odam alayhisalomdan bo'ldi, kibr iblisdan bo'ldi. Yer yuzida qilingan birinchi gunoh ham hasaddan boshlandi. Ukasini qurbonligini qabul bo'lgan ko'rgan Qobil hasadi keldi-da, shayton gapga kirib nima qildi? Ana shu Qobil, Qobilni o'ldirguncha Arslon bilan qo'y bir joyda yotib yashayotgan ekan. Ana shu qon to'kilgandan keyin ekan yirtqichlar boshlagan ekan tashashdi. Vaqtimiz cheklanganligi uchun yana gapiradigan gapimiz ko'p edi, lekin mana shu 5 ta nasihat bilan inshaalloh qisqartiramiz. Yana shu bir rivoyatlarda kelarkanki, rivoyat birodalar ibratlansak bo'ladi, bu oyat yoki hadis emas, lekin chiroyli bir ibratlanadigan so'zlar. Odam alayhissalom vafot qilishidan oldin bolalarini to'plab ularga vasiyat qilar ekan. Ya'ni birodalar diqqat qilaylik. Hammamiz otamiz bo'lgan odam alayhissalom bizga nasihat qilyapti. Ya'ni ota o'tayotib bolalar chaqasiga hayotda to'plagan eng yaxshi bir tajribalarni gapirib ketadi, shunday emasmi? Bolalaringizga aytinglar dedi odam alayhissalom. Dunyo bilan xotirjam bo'lib qolishmasin. Dunyoga ko'ngil qo'yishib yormasin. Chunki men ham jannatga ko'ngil qo'yib, xotirjam bo'lib qoluvdim, chiqib ketishi mumkinligini esdan chiqarib qo'yuvdim, jannatdan chiqib ketib qoldim dedi. Dunyoga keldinglar deb odam alayhisalom, chiqib ketasizlar deyapti. Shuni esdan chiqarmanglar dedi. Agar bir odamga bir oydan keyin siz o'lasiz, sizning jigaringiz tugabdi desa, nima ish qiladi u odam? Hech, qorasiga borib savdo qiladimi? Hech narsa qilmaydi, yotib olib ibodat qiladi. Birinchi nasihat, dunyodan chiqib ketishingizni esdan chiqarmanglar. Har qaysi lahzada chiqib ketishingiz mumkin. Ikkinchi nasihati. Farzandlaringizga aytinglar, ayollarini havoyi nafsiga ergashmasin. Agar men ham ayolimni havoyi nafsiga ergashmaganimda menga malomat yetmasin deydi. Biz erkak kishi sifatida juda ko'p ishni sodda oddiy bo'lib ketishligini xohlaymiz. Bitta nonushta berasiz, bitta osh beradi, shu bilan nima? Bo'ldi biz uchun. Endi undan keyingi mashmashalari nima? Oyatda buyurilganmi keyingi mashmashalarini? Hadisda buyurilganmi? Sahobalar yoki tobiinlar qilganmi? Ha, Abdurrahman ibn Auf roziyallohu anhu uylanibdi-yu, payg'ambarimiz atma tutgan. O'tib ketarib tutgan. Bo'lmaydi atmasak. Ko'rishganda Abdurrahmondan atir hidi keldi. Ey Abdurrahmon dedi Rasululloh, uylan. Rasululloh aytmabdi. Eshitmay qolibmiz, aytmabdi bizni. Nima bo'lsa aytmasa. Avli va robishatim dedi, bitta qo'y so'ydi dedi, e'lon qilib qo'ying, ziyofat berib qo'ying dedi.
Bitta qo'y ekan. Agar bizga qolsa. Ha, unda orzu havas kim qiladi? Ana shu orzu havasda deb turib, 30 ga kirib ketyapti bolalar. 25 ga kirib ketyapti qizlar. Sepini qilib bera olmaganligi uchun. Kim javob beradi bunga? Ana shu orzu havasni o'ylab topganlar javob beradi. Ana shu orzu havasni o'ylab topganlarga itoat qilayotgan erkaklar javob beradi. Qarzni uzishga, o'likni olib borib qo'yishlikka, qiz bolani joy chiqsa berishlikka shoshilinglar demaganmi payg'ambarimiz? Qolgan ishda shoshilmasanglar endi. Yo biz tayyor emasmiz hali. Uylarimizni remont qilganimiz yo'q hali. Xotiningizda havoi nafsi ergashmanglar deydi. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa degan Alloh taolo. Erkaklar ayollar ustida nima? Rahbar degan. Xo'sh, hokiz deymiz biz. Hozir hokiz aravaga chiqib oldi. Aravada o'tirgan tushib so'drab yuribdi akalar. Otalarimiz haqiqatan hokiz bo'lgan, ayollar aravada o'tirgan, yozda salqinga o'ralgan, qishda issiqqina o'ralgan chodirdan tushmasdi ayollarimiz. Uyda o'tirardi, mukarrama bo'lib o'tirardi, xur muhtarama bo'lib o'tirardi. Erkak yozda changini, qishda loyni tepalab sotirab kelar edi. Topganiga rozi bo'lib o'tirardi ayol. Zamonlar keldi, ayol bilan erkakning huquqini tenglaymiz deydi, tenglashdi o'zlaricha. Ayolning huquqi aravada o'tirish edi. Bolalarni tarbiya qilish edi. Tushirib qo'ydi. Ikkovi teng totadigan bo'ldi. Xo'p. Kolxoz bo'ldi. Zamonlar keldi, erkak kishi ko'chaga chiqishlik qiyin bo'lib qoldi. Endi aravaga erkak kishi chiqib oldi. Xotin so'dara yuribdi. Endi bizda hayot aziz bo'lsinmi? Xotiningizlarda havoi nafsiga ergashmanglar deyapti. Agar men ergashmaganimda, bu degani umumiy gapni kifoya olmaydi degani emas, to'g'ri tushuninglar. Bir safar aytganda o'sha qanday tushunibdi? Xotin bilan umuman maslahat qilib olmaydi deb birov shuna deb so'radi. Unaqa emas. Chipanada qo'yib qo'yaylik, gilamda qo'yib maslahat qiladigan ishlari bor ayol bilan. Lekin shunday ishlar borki, havoi nafsiga ergashib bo'lmaydi. Xotin bilan maslahat qil. Uchinchi qilgan nasihati qul lahum kullu amalin turiduna fanzuru oqibatahu. Nima ish qilmoqchi bo'lsanglar, oqibatini o'ylanglar deydi. Bir ishni qilmay turib oqibatini o'ylanglar. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya iymon keltirganlar deydi Alloh taolo. Bir fosiq bir xabar olib kelsa, tekshirmasdan turib bir ish qilmanglar shu xabarga qarab. Bilmasdan bir qavmga ozor yetkazib, nadomat bo'lmanglar deydi. Bir ishni qilmay turib o'ylanglar oxirini deydi. Agar men ham shu mevani yemasdan turib yesam, nima bo'lishini o'ylaganimda yemasmidim ekan deydi. O'ylamay qilib qo'ydim, chiqib ketib qoldim jannatdan dedi. Bitta xato qildi, chiqib ketdi shu bilan. 4-chi nasihati, bir ish qilmoqchi bo'lsanglar, qalbingizga quloq solinglar dedi. Mo'min odamning qalbi hali bir datchikka o'xshab qolar ekan. Hamma qilyapti-yu, hamma ruxsat beryapti, qilaver deyapti, lekin ko'ngil chopmayapti shuni. Qilmay qo'yavering. Chunki mevani shu og'zimga olib kelgan paytimda qalbim nima bo'lgan? Bir istirob kelganligini yeb yuborganman. Orzu havas bilan, xirs bilan. O, bizga abadiy pul bo'lar ekan, abadiy hayot bo'lar ekan. Jannat nima kerak bo'ldi birodarlar pul. Va 5-chi nasihati istashiru fil umur. Bir ish qilishdan burun shu ishda aql yetadigan kishilar bilan maslahat qilinglar, qilmay turib. Agar men shu mevani yeyishdan burun farishtalarga maslahat solganimda, farishtalar yengdimi bu mevani? Odam alayhissalom xirs, orzu havas degan narsaga aldanib qoldi shayton tomonidan va jannatdan chiqib ketdi. 5 ta nasihat. Birinchisi nima edi? Dunyo bilan xotirjam bo'lib qolmanglar, balki chiqib ketasizlar dunyodan. Ikkinchisi, ayollaringizni havoi nafsiga ergashmanglar. Uchinchisi, bir ishni qilmoqchi bo'lsanglar, oqibatini o'ylanglar. To'rtinchisi, qalbingizga quloq solinglar. Beshinchisi, maslahat qilinglar. Biz qilib o'tirib, qora aka, uchtalar qo'yib olmaymi? Ha, u uchtalar qo'yishdan burun nomat kelib maslahat so'ramadi. Qanaqa tarbiya qilsam bo'ladi? Men ishtonsizni oluvdim. O'zim shu ishtonsizga loyiq edim, o'zim ham ishtonsizdim. Endi namoz o'qib keldim, ro'mol o'ralsam o'ramayapti. Ishtonga kiysam nima qilay demaymiz-da, uchtalar qo'yib olib turib, keyin maslahatga kelamiz. Nima qilsa bo'ladi? Yo'lbon harakatlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshqa hadisda marhamat qiladi. Kun fi dunyo kannaki g'orib, awabil sabil va ud nafsaki min ahli qubur. Dunyoda g'arib,
xuddi yo'lovchi singari yashaylar dedi. Musofada yashaylar dedi. Ko'payib ketdi. Mana payg'ambarimizdan bu duo bor ekan. Mana musofir haqida. Bir musofir mana kinolarda ko'ramiz, qadim zamonda tayog'ini ko'tarib yo'lda yursa, biror bir daraxt tagiga boradi-da, salqinlab o'tiradi, dam oladi, yeydi, chuqiladi, nima qiladi yana? To'xtashdan maqsad nima? Damalishdan maqsad nima? Ketish. Endi bir odam daraxtdagi o'tirsa-yu, daraxtlarni tutab, atroflarini chopib, toshlab berib, hali yerda parvarish qilib qolsa. Ha, ta'sir. Mana shunda qolmoqchimisiz? Desangiz, yo'q, ketaman deydi. Nima davora qilyapsiz? Endi qilyapman-da. Birodarlar, biz daraxtdagi odamlarmiz. Ketishimizni esdan chiqarmaylik. Jaha obod qilishimizdan avvalo qolmaylik. Esdan chiqarib qo'ymaylik dunyodan chiqib ketishimizni. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar: Allohumma man ahabbani farzuqhu al-afafa wal-kafafa va man abghadani fa'kthir malahu va waladahu. Subhanalloh. Parvardigoro dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Kim meni yaxshi ko'rsa dedi. Ya'ni meni yo'limga ergasa, meni sunnatim ushasa, unga deyapti, ikkita narsani ber dedi. Ha. Otaxon bir duo qilib qo'ying deganda, sirasi duoyimiz dunyo matosidan nariga o'tmaydi. Tayindan shamol olsin, topganing to'ylarga buyursin. Alloh akbar. Kamda unaqa bir oqsoqollarki, oxiratini bersin, iymoningni bersin, iymon bilan yashashni nasib qilsin, ketayotganingda la ilaha illalloh bilan kechnasin deydiganlar kam. Shu to'yga buyursin, biz bor o'tirib o'tirsa-da, tayindan shamol o'tursin. Yuraver ko'chada. Payg'ambarimiz bu narsani aytmagan ekan. Meni yo'limni tutgan kishiga ikkita narsani ber. Iffatni ber. İffat. İffat degani birovning qo'liga qaramaslik. Birovdan umidvor bo'lmaslik. Bandasini oldi mana shunday turishligi va kifoyalik deb ber. Birovning qo'liga qaratma va yetadigan narsasini ber. Oshirib yubor demayapti. Biz albatta pulli bo'lishlarimizda kasbkorga baraka ber, baraka ber, topganlarimni men bo'yta ekanda to'yga buyursin. Birodalar ikkita narsani so'rayapti. İffatni ber. Muhtoj qilma birovga va yetadigan narsani berib tur. Endi kim meni g'azablantirsa, meni yo'limni yurishini xolamasa, uni bankrot qil, uni kasal qil, uni kambag'al qil demagan ekan. Bizda yomonlik bu narsa, to'g'rimi? Kasal bo'lish yomonlik, kambag'al bo'lish yomonlik, bu yomon narsalar. Biz qo'rqamiz bu narsadan. Nima degan ekan? Meni yo'limda yurishni xolamagan kishini pulini ko'paytirib qo'y. Bola chaqasini ko'paytirib qo'y deydi. Yuribmiz bola chaqa deb ikkita narsa. Bola chaqa. Yawmala yanfa'u malun wala banun illa man atalloha biqalbin salim. Qiyomat kunida insonda na bolasi, na chaqasi yordam bermaydi Alloh. Faqat pokiza qalbi yor. Imini shu ikkita narsani aytayapti Alloh taolo. Payg'ambarimiz ham shu ikkita narsani aytayapti. Pulini ko'paytirib qo'y, avvalo qolsin puli bilan bola chaqasini ko'paytir, shular bilan oxiratdan avvalo bo'lib qolsin deydi. Birodalar, dunyodan chiqib ketishimizni esdan chiqarmaylik. Musofirda yashaylik. İnşallah shaytonning makrihlasidan omonda qolsa yaxshi emas. Demak, sizlar bilan bugun orzu havas va xirs degan kasallik ko'rib chiqqan bo'ldik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.